Tak, yaxshi keldinglarmi? Hamma Instagram yoki Telegram kanalimga obuna bo'lgan bo'lsa kerak. Birinchi so'raladigan narsa, konkursimiz bor, har doimgidek. Realme Buds Q2 naushniklarni berib yuboramiz. Shartlari juda ham oddiy. Oxirgi postimga, Instagramda oxirgi kecha qo'ygan videomga kirib comment yozsanglar, tasodifiy yo'l bilan tanlaymiz va shuni berib yuboramiz. Faqat shu yerda o'tirgan odamlarga. O'shaning uchun bemalol kirib yozib qo'ysanglar bo'ladi. Tak, tanishishdan boshlaymiz. Ismim Hafiz, familiyam Yusupov. Yaqinda 24 ga kiraman, xudo xolisa. Tak, birinchi o'rinda savol bilan boshlamoqchi edim. Media sohasini bilsanglar kerak. To'g'rimi? Da. Media sohasini tushunadiganlar qo'l ko'tarsin. Вот. Endi shu savolim bor. Agar tushunmaydiganlarga yana bitta eslatib o'taman. Media sohasi bu hozirgi zamonaviy blogging yoki aktyorlik, ashula, rassomlik kirishi mumkin. Xullas, shu media sohada o'z kelajagini ko'rayotgan odamlar qo'lini ko'tarsin. Deyarli hamma. To есть, hozir siz aynan media sohasini o'rganish uchun, fikrlarni eshitish uchun kelgan odamsizlar, to'g'rimi? Asosan. Bemalol uyalmasdan javob beraveringlar, chunki anaqa eshitishim kerak-da. Вот. Shaxsiy formatni tanlash degan mavzuni o'zim tanladim. Nimaga? Chunki ko'pchilik YouTube'ni qanaqa yuritish yoki tam texnoblogni qanaqa obzor qilish deb boshlashadi, lekin ruschalab aytganda iznachalni, ya'ni birinchi navbatdagi mavzu bu albatta shaxsiy formatni tanlash, ayniqsa O'zbekistonda. Motivatsiya haqidagi videomni ko'pchilik ko'rgan bo'lsa kerak menimcha. Вот, motivatsiya haqidagi videomni ham aytganman, o'zingizni shaxsiy formatingizni tanlash uchun birinchi o'rinda o'zingizni tushunishingiz kerak. Qanaqa formatlar bor, nimalar bor? O'shaning uchun aynan shu mavzuni tanladim. Bo'lmasa gapni cho'zib o'tirmasdan shartda boshlaymiz. Boshlashimdan oldin bitta narsani aytib o'tmoqchi edim. Men qaysidir kitobda o'qib olgan yoki qaysidir ustozimdan eshitayotgan gaplarni chiqib gapirmayman. O'zimni shaxsiy tajribam, subyektiv fikrim bo'ladi. O'shaning uchun kimdir masalan bu fikrimga qo'shilmasligi mumkin, bu normal holat. To есть, men qanaqadir научный доклад qilmayapman. O'shaning uchun boshlaymiz va birinchisi kelajakda kim bo'lmoqchisiz va men bu bola Vayner bo'laman deydi. O'zimdan boshlaydigan bo'lsam, shaxsiy formatni qanaqa tanlash degan mavzuda nimaga o'zi so'radim. Kelajakda media sohasida o'zingizlarni ko'rasizlarmi yo'qmi? Men tug'ilganimdan beri qo'pol qilib aytganda peshanamga bitilgan bu narsa. Kelajakda qanaqadir media sohasini egallaydi. Aktyor bo'ladi yoki ashulachi bo'ladi yoki rejissyor bo'ladi. O'zim maqsadim rejissyor bo'lish. Va adam rejissyor bo'lganlar, dodam adabiyotshunos, katta filolog, hamma qarindoshlarim mana ijod sohasida, o'shaning uchun men o'zimga boshqa narsani tasavvur qila olmaganman, boshqa yo'nalishni. Lekin hammada har xil bo'ladi. Kimdir birovga havas qilib boshlaydi, kimdir "Voman bu Vaynerlar yaxshi pul topar ekan, zo'r anaqa ekan, mashhur bo'lar ekan, qizlar qarar ekan" deb boshlaydi. Hamma har xil motivatsiya bilan boshlaydi va aynan qanaqa motivatsiya bilan boshlashingizga qarab sizning kelajagingiz hal bo'ladi. Masalan, menda men xolimanmi, xolamaymanmi, bo'ldi, butun umr shu sohada qolishim kerak. Balki butun umr blogger bo'lmasman, butun umr plagiat haqida yoki nimadirlar haqida video qilmasman, lekin aynan media sohasida. Balki boshlovchi bo'lib ketarman, balki aktyor, balki rejissyor. Nima bo'lsa ham shunda qolaman. Noto'g'ri motivatsiya bilan boshlasanglar, keyinchalik so'nib qolishingiz mumkin. Ruschalab aytganda perigorel deydi. Chunki masalan, pul topaman deb boshlaysizlar-da, pul topganingizdan keyin so'yib qolishingiz mumkin yoki yana shunga o'xshash narsalar. O'shaning uchun birinchi o'rinda kelajakda kim bo'lmoqchisiz degan savolga o'zingiz prem ichkariga kirib javob berishingiz kerak. Keyingi punktda bu narsani o'rganamiz. O'zingizni aldamang degan narsa yozdim. Nimaga? Odamlar ko'pchiligi o'zini o'zi aldab qo'yadi. Masalan, hozir sizlarga bitta oddiy savol bermoqchiman, sizlarning fikringlarni. Nima deb o'ylaysizlar? Nechta prosmotr aytilik YouTube'da o'rtacha, normal nechta prosmotr? 100 000 dan oshib. Вот. Mana mana shu javob to'g'ri, kontent qanaqaligiga bog'liq. Chunki masalan, 1 million ta prosmotr juda ham yaxshi, lekin masalan, PewDiePie yoki MrBeast uchun 1 million ta bu pazor degani. Agar men 1 million ta hozir prosmotr yig'sam, o'zbekcha mashq qilayotgan narsam bilan, bu juda ham katta natija. Odamlar mashhurdan ham o'zini aldashni boshlashi mumkin. Men ko'p prosmotr yig'onman, men mashhur bo'lib ketdim. Yoki naborot, meni prosmotrim juda ham kam, 30 mingta, mana PewDiePie'da 5 million, 6 million, 18 million, menda kam deb o'ziga noto'g'ri haligi nima deydi? Noto'g'ri narsa berib qo'yishi mumkin.
Hiç kim hiç demedim adamı, hiç kanaka soru bulmadım. Вот. O'zini aldab qo'yish yana har xil vaziyatlarda kuzatiladi. Masalan, oxirgi payt eng mashhur bo'lgan format bu Vine bo'lsa, Vinerlarni mundoq kirsiz, bir xillarda 500 mingta podpishchik, lekin 30 mingta promotor, bir xillarga kirsiz 8 mingta podpishchik, lekin 300 mingta promotor, kimdir nakrutka qiladi, kimdir yana nimadir qiladi. Shu narsani qilib, birinchi auditoriyani aldashni boshlaydi, keyin o'zini yonidagi odamlarni aldashni boshlaydi. Yo'q, rostdan shunaqa promotor yo'qman. Biram realni mana shunaqa mashhurman deb, oxiri o'zini ham aldab qo'yadi va bu hech qachon yaxshilik bilan tugamaydi. Chunki, odam o'zini aldab qo'ygandan keyin уже всё, tamam. O'shaning uchun o'zingizni formatingiz, o'zingizni yo'nalishingizni tanlayotganingizda birinchi savolingiz boy aytganimdek, men o'zi kelajakda kim bo'lmoqchiman? Masalan, Viner bo'lmoqchi bo'lsangiz, men 60 yoshimda ham shu ishni qila olamanmi? Xo'p, 60 yoshimda biznes boshlayman, lekin men aytaylik, slishkim qo'pol, slishkim bachkana Vinerlik qilsam 60 yoshimda kimga menga ishonadi? Yoshligida ta'm likillab yurgan bola endi nima kutish mumkin? Endi bizning O'zbekistonda hamma narsa bo'lishi mumkin-ku. O'sha aytganimdek, birinchi o'rinda kelajagingizni ko'rishingiz kerak, shu sohada bo'ladimi yo'qmi deb. Ikkinchisi, o'sha o'zingizni aldab qo'yishingiz kerak emas. Voy promotorlar ko'p yoki voy promotorlar kam, voy meni qo'limdan kelyapti, men zo'r qilyapman. O'zingizni aldab qo'yadigan yana bitta faktorlardan bittasi berilib ketish. Masalan, kommentariyalarda "Oka zo'r ketyapsiz, oka malades, gap yo, chutki" deyishadi i zo'r ekanman deb qop ketishingiz mumkin. Bu ham bo'lmaydi. Odam o'zi hech qachon to'xtab qolishi kerak emas. Вот, yon atrofga qarang. Bu ham juda ham muhim mavzu, o'zim ko'rib chiqqan. O'sha boy aytganimda, ijodkorlar oilasida tug'ilganim uchun butun hayotim ijod bilan o'tgan. O'sha formatni tanlayotganingizda ham, masalan, oddiy misol, sizga savol berdim, kelajakda kim bo'lmoqchisiz? Siz aytdingiz, yurist bo'lmoqchiman deb. Okay. Lekin siz hayotda samolyotda uchib ko'rmagansiz. Hammada logichni savol tug'iladi. Pričom tut yurist bo'lmoqchiman, i pričom tut samolyotda uchish. Balki siz samolyotda uchib ko'rgan bo'lganingizda, "Vau, samolyotda uchish zo'r narsa ekan, men pilot bo'laman" degan bo'lardingiz. Balki, masalan, dengiz bo'yiga borib ko'rganingizda, "Voy, men baliqchi bo'laman, dengiz menga yoqar ekan." Ya'ni aytmoqchi bo'layotganim, yon atrofga qarang, juda ham ko'p o'rganing. Juda ham ko'p sohalarni ko'rish kerak. Ja unaqa ishlab ko'rib bo'lmasa ham, xatiyabi ko'rish kerak. Masalan, men YouTube'da yoki Instagram'da bitta formatdagi video yoki bitta formatdagi qanaqadir kontentni ko'rmayman. Yaqinda nima ko'rishni boshladim? Texnikalarning obzori yoki o'sha Nokia, Siemens'ga o'xshagan kompaniyalarning tarixi. Bu menga umuman muhim emas, kerak yo'q narsa, lekin baribir ko'rish kerak. O'tdan ham nimadir olasiz, boshqa joydan borib bitta baliqchilik qilib ko'rishingiz kerak, ashula etib ko'rishingiz kerak. Ashula eshitishingizni fokus deydi ruschalab aytganda, did. O'shani ham har xil qilish kerak. Bir gal rok musiqa, bir gal rep, bir gal o'zbekcha, bir gal ispancha. Chunki odamning miyasi har xil narsalarni ko'rgandan keyin o'sha ruschalab aytganda obshiy umumiy kartinkani oladi-da, o'shani o'rtasini sizga chiqarib beradi. Hech qachon u yo chekka yoki bu yo chekkasini chiqarmaydi. Yon atrofga qarang deganimda yana bitta ikkinchi faktor, bu albatta yon atrofingizdagi odamlar. Ishoning, siz yoningizdagi odamlar sizni kelajagingiz yoki sizni shaxsingizni bo'lmadi deganda yarmini tuzib beradi. Bo'lmadi deganda yarmini shakllantirib beradi. Nimaga? Oddiy bitta vaziyatni tasavvur qilaylik. Viner bor. Aytaylik, ismini o'ylab topamiz. Qanaqa ism o'ylab topamiz Vinerga? Jahongir. Mana Jahongir o'zi o'tiribdi. Jahongir degan Viner bor, 30 mingta podpishchiki bor, qanaqa qilib tur nakrutka qilib nimadir qilgan, boshqa narsalar bilan qilgan, keyin odamlar unga yozishni boshladi. Aka, shogird oling. Shunga yarasha shogirdlar keldi, yordamchilar, o'rtoqlar kelishni boshladi. I qaysidir payt o'tirib muhokama qilishadi. Menda yangi vayngi ideya bor. Mana bunaqa narsa. I yonidagi odamlar birinchidan o'sha darajadagi odamlar. Undan baland ham, undan past ham fikrlay olmaydi. Ikkinchidan yaqin bo'lgani uchun, qanaqadir yuz xotir, o'zbekchilik bo'lgani uchun ha deb qo'yadi. Zo'r ideya qildingiz aka, malades, qilish kerak deydi. Qilishadi, qo'yishadi i obyektiv fikr, ya'ni sog'lom bir zdravy smysl yo'q bo'lib qoladi. I bu narsalarni men hayotda ko'rganim uchun aytaman, bu narsani o'ylab topmaganman. O'sha Vinerlarni ham doq kuruviga kirib qaraganimda menga zo'r ideya keldi-da, mamnaqa vayn bo'ladi, tsibollar, vau deydi men takoy. Qatida bo'tda kulish kerak. Bormi oxiri? Yo'q, tugadi mana shu. Gap yo'q, zo'r. Masalan, mana hozir yig'ib olgan odamlarim atrofimdagi do'stlar, yordamchilar, qarindosh hamma birinchidan tanqid qilishdan qo'rqmaydi, ikkinchidan tanqid ham asosli bo'ladi. Prosta men seni kritika qilmoqchiman, prosta yer yurmoqchiman emasda, ukam yoki o'rtoq yoki aka, qara, menmi, men bu noto'g'ri, men bu yemaydi.
u yeydi. İ mana shunaqa narsalar ko'p bo'lgandan keyin qaraysan, ha deysiz. İ o'sha odamni hurmati ham bo'lish kerak. Endi esil qo'pol qilib aytganda qanaqa qilib tushuntirsam ekan. Hayotda qo'lidan hech nima kelmaydigan odam kelib sizni tanqid qilishni boshlasa ham ozgina alam qiladi. Muvaffaqiyatliroq odamlar bo'lish kerak atrofingizda. İ iloji boricha atrofingizda ham har xil odamlar bo'lish kerak. Bitta boy oiladan chiqqan qo'pol qilib aytganda major, bitta kambag'al oiladan chiqqan misol uchun bitta ko'cha, bitta haligi bilimga berilgan bola, har xil odam bo'lgandan keyin har xil odamni ham fikrini olasiz. Vot. Keyingimiz juda ham mashhur va juda ham og'riqli mavzulardan bittasi, chunki ruscha emas, o'zi qaysi tildan olingan paradoks degan so'z bor. Bilasizmi paradoks nima deganini? Ham to'g'ri, ham noto'g'rida. Bir vaqtda o'zida to'g'ri ham, noto'g'ri ham. Va o'sha blogging, media sohasidagi eng katta paradokslardan bittasi copy-paste, plagiat yoki o'g'irlash, shunga o'xshash narsalar qanchalik bu to'g'ri, qanchalik noto'g'ri. O'zimni ham plagiatlar haqida videolarim bo'lardi. I o'zim ham masalan yaqinda o'sha toplistga o'xshash stilda olishni boshlagandan keyin yaqinda bittasi mamincha komment yozibdi. Gap yo'q, plagiat haqida gapirding, lekin o'zing ham g'irt toplist plagiatsan deb. No, bu yerda sal boshqacharoq vaziyat. Ya'ni vizual o'xshab ketsa, bu javnoq qo'rqinchli emas. Padachi o'xshab ketsa ham javnoq qo'rqinchli emas. Aynan siz qaysidir blogger yoki qaysidir artistni kopiyasi bo'lib qolmasligingiz kerak. Mana shu eng yomoni. Plagiat bilan plagiatda ham farqi bor. Agar siz boshlayotgan odam bo'lsangiz, agar siz hali hech nima qilib ko'rmagan bo'lsangiz, plagiat qilishingiz absolyutno normalno. Prem absolyutno norm. Agar sizda 600 mingta podpischik bo'lsa, sponsor sizga kelib, mana pul, mana shu tovarimni reklama qilib berdi desa, siz qanaqadir Rossiyani mashhur blogerni videosini olib 100% plagiat qilsangiz, bu uje noto'g'ri. Plagiat bilan parodiyani farqiga borish kerak, plagiat bilan ironiyani farqiga borish kerak va o'zi umuman o'zingiz shaxsiy formatingizni tanlayotganingizda siz hech qachon velosipedni noldan o'ylab topa olmaysiz. Ba'zi kimgadir o'xshab ketadi. Agar men toplesga o'xshaydigan bo'lsam, значит, intervyuta va Yuri Dudga o'xshaydi, misol uchun. Yana kimdir, yana nimagadir o'xshaydi. Toplesga o'xshab ketadigan ikkita joy bor. Bittasi kadr turishi, tuzilishi. İkincisi boshida bugun siz mana qanaqa narsalarni bilib olasiz degan joyi. Lekin ikkilovi ham o'zi aslida televizionni format. O 90-2000-yillarda National Geographic, Discovery Science'larda bo'lgan narsa. O'sha kanallarni mana hozir ham YouTube'larda agar bo'lsa kirib ko'rsangiz, bugun mana narsani bilib olasiz yoki Morgan Freeman'ning loyihalari 2000-yillardagi eski loyihalar haligacha qilinadi. To есть, mana vaziyatimda plagiat deb ayblash juda ham noto'g'ri. I tangan yana ikkinchi tomoni shundaki, plagiat deb yozadiganlar faqat toplist ko'rgan. Aslida bundoq qarashsa, juda ham ko'pchilik shunaqa syomka qiladi o'zimizda, masalan, subyektiv misol uchun. I mima, masalan, mash turishimda toplist qaysidir vypuskni, qaysidir sonni shunda olib 100% plagiat qilaman desam ham, u o'xshamaydi. Chunki birinchidan hamma ruschalab aytganda unikalni, ya'ni noyob. Hammaning o'zini psixologiyasi, o'zini padachasi, o'zini uslubi bor. Ikkinchidan, meni ham ozgina tajribam bor va xolimanmi, xolamaymanmi, qanaqadir boshqa ideyalar qo'shilib kelaveradi. O'shaning uchun aytayotganim copy-paste, plagiat, ya'ni birodan ideya ko'chirish, birodan o'g'irlash ham tushunib qilish kerak. Qilish kerak, yomon joyi yo'q umuman, lekin 100% qilsangiz, odamlarda tabiiy bitta savol tug'iladi. Men buni nimaga ko'ryapman? Agar buni original ham xuddi shunaqa tekin, xuddi shunaqa YouTube'da faqat yaxshi sifati yaxshiroq bo'lsa. O'shaning uchun plagiat qilishdan yoki kimdandir ideya olishdan qo'rqmaslik kerak. Eng asosiysi o'zingizni ham qo'shishingiz kerak. Eng mashhur misol o'sha intervyu janri umuman bitta artistdan 4 jurnalist yoki 4 boshlovchi 4 YouTube kanal intervyu olgan, lekin hammasining o'zini promotori bor. Shaxsan men, masalan, mavzuli bo'ladi-yu, yangi o'yin chiqdi yoki kinoni obzori yoki kimdandir intervyu, hammasini ko'raman. Solishtirish uchun ham ko'raman, qiziqib. I botta qanaqa ko'rsatishdi, botta qanaqa ko'rsatishdi yoki manba artist bunga qanaqa intervyu berdi, bunga. Eng mashhur misol Morgenstern mashhur bo'lib ketgan paytda ketma-ket 4 ta intervyu berdi. I 4 ta intervyuda 4 xil odam. Bittasida Dutte kelganida такой серьёзный, qanaqadir anu anaqa-da, i Papirechniyga kelib intervyu berganida lyugkiy, такой konyak ichib, viski ichib, bemalol so'kishib gaplashib o'tirishdi. O'shaning uchun aytmoqchi bo'tganim, birodan ideya chopishdan qo'rqmaslik kerak, ayniqsa boshlayotgan paytingizda. Вот. Ну, insof bilan. Hamma narsa insof bilan bo'lgani yaxshi albatta. Babushka pomogite. Da, bu O'zbekistondagi oxirgi paytdagi eng og'riqli va eng nima deydi? Ostri
o'zbekchada qanaqa bo'lardi, o'tkir mavzulardan bittasi. Nimaga? Aynan media sohasida, aynan YouTube bloggingda bizani o'zbek odamlar uchun agar siz mediaga kirmoqchi bo'lsangiz, rus tilini bilishingiz juda ham muhim narsa. Chunki men o'zim shaxsiy tadqiqotlarimda bitta narsani tushundim, balki men adashgandirman, balki men noto'g'ri qidirgandirman, lekin aynan aytaylik, menga o'xshaydigan bloggerlarni ko'rib qaraydigan bo'lsa, rus tilida, rusiy zabon segmentda sifat bo'yicha va o'zi umuman har tomonlama Rossiyada ko'proq va balandroq, Amerikada bo'lsa nimagadir pastroq. Balki men topolmagandirman. Bunga bir qancha sabablar bo'lishi mumkin. Masalan, meni tanishlarim aytdiki, Amerikada televideniyaning hurmati haligacha baland. O'shaning uchun hamma sifatli kontent haligacha televideniyada, YouTube'ga ko'pchilik mehr tashlamaydi. Yo televideniya, yoki onlayn streaming, kino, serial, yoki katta kino. O'sha yerda hamma professionallar. Bizda aksincha, bizani o'zi umuman MDH hududlarida televideniya sohasi o'lgani uchun hamma YouTube'ga, hamma Instagram'ga yopishgan va o'shaning uchun ham MDHda masalan Qozog'istonni ham ko'rsangiz, televideniyasi bilan YouTube'ning orasida juda katta farq bor. Masalan, siz ruslarni hurmat qilmasligingiz mumkin yoki Rossiyani yoqtirmasligingiz mumkin, ayniqsa oxirgi bo'tgan ishlardan keyin. No, rus tili bu faqat Rossiya degani emas. Rus tili bu o'sha sobiq ittifoq davlatlari, MDH davlatlari va Qozog'iston, Ozarbayjon, Ukraina, Belarus juda ham zo'r kontentli qilishadi. O'shaning uchun ularni ko'rib, tushunish uchun, undan tashqari odamlar bilan gaplashish uchun. O'zim ham oxirgi payt sal tushunmay qolganman. Meni dunyoqarashim bo'yicha odam O'zbekistonda tug'ilgan odam chet tillarni qanaqa o'rganishi kerak? Birinchi o'rinda rus tili, nimaga? Chunki birinchidan o'rganish oson, ikkinchidan ruscha gaplashadigan odamlar atrofimizda ko'p, davlatda ichida ham va qo'shnilarimiz ham. Undan keyin ingliz tili, undan keyin arab tili, ispan tili, nemis tili deb o'ylardim, lekin hozirgi zamonaviy yoshlar nimagadir o'zbek tilini biladi, itap etib ingliz tili o'rganishni boshlaydi. Albatta, bu sizning shaxsiy hayotingiz, o'zingiz hal qilasiz. Ingliz tilini bilish juda ham yaxshi narsa, lekin rus tilini bilsangiz faqat o'zingizga katta plus bo'ladi. O'sha aytganimda imini bu bizani O'zbekistondagi real hayotdan kelib chiqib olingan fikr. Masalan, Ispaniyaga borib, men bu narsani ayta olmayman, rus tilini o'rganinglar deb. Ularga umuman kerak emas. O'zi aslida ispan tili dunyoda 1-3-mi 4-chi o'rinda turadi eng ko'p odam gaplashish bo'yicha. Вот. Ko'p obunachilar, ya'ni o'sha qo'pol qilib aytganda, nakrutka, podpishchikka nakrutka qilish yoki prosmotrga nakrutka qilish obunachilar ko'p bo'lishi va bu sizga qanaqa ta'sir qiladi? O'zi ko'p obunachi bo'lish kerakmi? Masalan, afsuski ayta olmayman ismlarni, chunki videoga olinmayapti, baribir o'sha odamlarga yetib borsa xafa bo'lishi mumkin, dili og'rishi mumkin. Tasavvur qilib aytamiz, bitta odamda bor voqeani aytaman sizlarga. O'sha payt 1.5 milliondami podpischik bor edi. O'sha payt screenshot qoldim. 1.5 millionta podpischik edi. Lentasida Oqtepa lavashi reklama qilgan. Yaxshi. Endi balki bu joy kesib tashlar videodan. Yana bitta tanishimiz bor. Ularni ham ismlarini ayta olmayman. Podpischiklari 11 mingta Hyundai brendini reklama qildilar. To jest ko'rib turganingizdek, bu yerda endi kimni reklama qilishingizga qarab ham sizning obro'yingiz oshadi. Chunki masalan, qaysidir apshipit, ya'ni ovqatlanish joylari sizga qimmat pul bermaydi, ularni reklama qilish ham qanaqadir janoqa obro'li narsa emas, lekin siz katta brand, masalan, Samsung yoki telegusha Hyundai lan reklama qilsangiz, значит, sizning obro'yingiz baland. Ko'rib turganimizdek, patpish ko'p bo'lmasa ham, lekin obro'si bor. Ya'ni siz o'sha o'zingizni formatingizni, o'zingizni yo'nalishingizni shunaqa tanlashingiz kerakki, podpishik soni hech nimani hal qilmasligi kerak. Masalan, men bir necha marta imkoniyat bo'ldi giveawaylarda qatnashish, o'zim ham harakat qilib ko'rdim, o'zim ham nima deydi, qarshi bo'lmadim, lekin xudodan bo'ldimi, nima bo'lib o'xshamadi. 3-tami giveaway. Mana yaqinda tushundim, 8 mingta podpishikimga Instagramda 150 mingta prosmotr, hech qanaqa nakrutkasiz, bu juda ham zo'r. Mana hozir kelib yig'ilgan odamlarni soni. Tam nima deydi? Meni eshitaman deb kelgan. O'sha ko'rib turganingizda shunaqa format tanlashingiz kerakki, odamlar sizni eshitishi, sizni ko'rishi har doim xohlash kerak. Bu narsani reklamadatel bilsa, ya'ni reklama beradigan har xil brendlar bilsa, sizni reklamangiz qimmatroq bo'ladi. Birinchi bo'lib o'zingizni hurmat qilishni boshlasangiz, keyin sizni boshqalar hurmat qiladi. O'sha aytganimda, yo, stop, men auditoriyani ko'chadan topa olmaganman. Mana auditoriyam mamnaqa-mamnaqa. Mayli, seni anaqang kerak emas. Men oyiga 250 mingdan 10 ta reklama olmaymanmi? Tam
50 dollar, 100 dollardan 4 ta olaman. Balki xuddi o'sha narx chiqar, balki undan ham kam chiqar. No, birinchidan men o'zimni auditoriyamni charchatib qo'ymayman har xil dishov reklamalar bilan. Ikkinchidan statusim ham tushib ketmaydi. O'sha aytmoqchi bo'layotganim, o'zingizni formatingiz, o'zingizni yo'nalishingizni tanlayotganingizda aynan bu blok ozgina uzunroq. To'g'risini aytsam, men nuqta virgulgacha ssenariy yozmadim, faqat blok-blok qilib yozib ketdim. Bu yog'iga improvizatsiya qilyapman. Bitta suv ichib olsam, xafa bo'lmaysizlar. Ungacha qarsa chalib turishingiz mumkin. Savol javoblar ham bo'ladi, o'shaning uchun bemalol. Bu blokka ko'p vaqt ajratishimning sababi aynan mashhitda ochiladi. Qanaqa format tanlashimiz kerak. Masalan, o'sha boy aytganimdek, o'zingizni aldab qo'ymang deganda yana bir qo'shimcha qilamanki, aytaylik siz Vine'ni tanlamoqchisiz, chunki qaravoz Vine yeyotdi O'zbekistonda. Vau, prosmotrlar ko'p, reklamalar ko'p, bir narsa. Lekin iznachalni, ya'ni birinchi darajada sizda yumor yo'q. Siz borib qattandir ko'chirvoz, qanaqadir plagiat qilsa, yaqinda bitta videoni ko'rdim, o'shanga reaksiya qilmoqchi edim, bunchalik pastga tushish kerak emas deyordim. Latifani, bolaligimizdagi latifani olib Vine qilishgan. Latifani. Qaysi latifa? Ikkita bola ketyapti, ikkita qiz ketyapti-da. Bir bola aka yaxshimisiz? Ha, yaxshi, rahmat. Siz mani bolalarimdan bittasini adassiz. Ana qo'rqib ketyapti. Voy. Nima men endi singlim o'sha payt endi yosh edi ikkita bilmay qilib qo'ydik-da. Yo'q, men o'qituvchiman dedi. Isho. Shu bolaligimda ham kulmaganman bu latifaga. I qarasam 250 mingta prosmotr, nechtadir komment, nechtadir repost, balki bizani xalqqa darajasi tushib ketgandir, balki u nakrutkadir, u endi faqat yolg'iz xudoga ayon. Lekin aytmoqchi bo'layotganim, o'zingizni aldab qo'ysangiz, mana shunaqa Vine yoki qanaqadir prank yoki nimadirlar bilan men o'g'irlayveraman, men uxlatveraman, latifalarni olib interpretatsiya qilaveraman. Deyorsiz, qachondir u narsa tugaydi, bu bir. Ikkinchidan, qachondir odamlarni joniga tegadi bu narsa, qachondir auditoriya o'sadi. Bizda O'zbekistonda bu narsa katta yengillik bo'lgani uchun umuman butun media sfera o'zi qachon boshlandi bu narsa? Albatta, birinchi o'rinda internet tezligi kuchaygandan keyin O'zbekistonda, ikkinchidan telefonlar yaxshi syomka qilishni boshlagandan keyin bo'ldi. Lekin odamlar hozir xom, hozir Vine'ni yuradi, pranklarni yuradi, takoy, ketyapti. Men sizlarga aytaman, 3 yildan keyin bu narsa vobshe yemay qoladi. Umuman yemaydi. I bir nima deydi, pandemiya bo'ldi, bir Vinerlarning pandemiyasi, hamma Viner balonchi Vine, bir balo Vine, undan keyin mana pranker, undan keyin reper, bir narsalar. I men ishonch bilan ayta olamanki, uzog'i keyingi yil YouTuberlarni valnasi boshlanadi. Kimdir subyektivga o'xshab video qilishni boshlaydi, kimdir menga o'xshab, kimdir Texniplov, kimdir Teacher Azamga o'xshab qarasa yeyotdi. Bunaqa bo'lishi kerak emas. Shaxsiy formatingizni tanlayotganingizda, o'zingizni yo'nalishingizni aniqlayotganingizda, mana shu narsa yirkan deyish bu absolyutno noto'g'ri narsa. Chunki Instagram va TikTokimda ham qo'yganman, bitta mashhur teoriya bor, ya'ni omon qolgan xatosi degan. Bizaga faqat yeganlari keladi, yemagan qanchasi bor, harakat qilib ko'rganlari bor. Masalan, 2016-yil siz oldingizga kimdir kelib, bitta bola chiqadi, katta ko'k mikrofon bilan-da, prosta ko'chada yurib, odamlardan siz qaysi qo'shiq ovoz berasiz deb so'raydi. Mana shunaqa proyekt ideyamiz bor, juda ham yeb ketadi, butun O'zbekistonga mashhur bo'lib ketadi mana shu proyektsa, treya qolay derdingiz. Umuman nima dostsan menga, lekin o'sha Jahongir Xo'jayev 2017-yil chiqib shu narsani yildirdi. Yemaydigan idea edi. Hozir ham bunday o'ylab qarasangiz, yemaydigan idea edi. Tasavvur qiling, prosta borib mikrofonda siz kimga ovoz berasiz deyish. Birinchidan, siz bilmaysiz bozor nimaga tayyorligini. Ikkinchidan, uni yedirish ham bor. Kimdirlar zo'r yeydigan formatda ham umuman yedira olmasligi mumkin. Men endi qaysi kompaniyaligini aytmayman, bitta kompaniyada ishlaganmiz, juda ham mashhur kompaniya, kontent qilardi, video mahsulot ishlab chiqarardi va o'sha yerda ham mana shu mavzu juda ham ko'p muhokama qilinardi. Ukam, endi men kreativni prodyuser bo'lganman, ya'ni loyihalar olib kelardim. Mana ukam bunaqa loyihada, aha, hop, mashinaqa bo'ladi. Bu yemaydi. Nima ketsam, qatti ko'rgansan bizda bunaqa proyekt qilishganini. Men qilmoqchiman birinchi. Yo, yemaydi. I ular ko'rolmaydiki, siz buni miyingizda qanaqa tasavvur qilyapsiz, qanaqa muzika ishlatmoqchisiz, qanaqa montaj qilmoqchisiz, uni hech kim ko'rmaydi. O'shaning uchun ko'pchilik yemaydi deydi, naborot o'sha yemaydi degan narsa yeb ketishi mumkin. Aksincha, mana Vine yeyotdi, prank yeyotdi, davay mashina bosishim kerak, da yeyotdi, no ertaga odamlar bundan charchaydi. O'shaning uchun qo'pol qilib aytganda, logichna, ya'ni mantiqqa tayanib ozgina fikr chiqarish kerakki, yeydi, yemaydi deyishdan oldin bir qancha faktorlarni taroziga osib ko'rish kerak.
Yeyish uchun nima qilish kerak, yemasligi uchun nima qilish kerak? Nimaga bu yeyapti, nimaga bu yemayapti? Afsuski hozirgi payt odamlarni aldash oson bo'lib qolgan. Qaysidir любой bitta vayner yoki blogerga kirsangiz, unda prosmotrlar ham nakruchenniy bo'lishi mumkin, layklar, kommentlar, no ko'chaga chiqib so'rasangiz bo'ladi-da, o'z o'rtog'ingizga chiqib yoki tam o'z hurmat qilgan odamga borib, mashinani ko'rsatib, nima deysan, yaxshimi, yomonmi? Imno qarasiz, a, bu yirkan, значит, yaxshi yoki naborot, yo'q, bu yemaydi. Bo'lmaydi bu narsa. Vot, yana nimadir demoqchi edim, esimdan chiqib qoldi. Qoyil, chunki kutilganidan juda ham ko'p odam kelibdi, shunchalik ijodimni hurmat qilib, o'shaning uchun eslasam aytaman albatta, balki savollaringizda ham shu narsa ochilar. Bilmadim nimaga bunaqa yozdim. Kibir. O'zi kiberuzni ko'radiganlar bormi? Ya, yaxshi, yaxshi. Kiberuzni hazirlashib kibir uz deyishadi. Lekin bu yerda men atidan kibir yozgan, ya'ni kiber emas. Kibir bizani O'zbekistonda yoki agar din tomonlab qaraydigan bo'lsak, kibir bu juda yomon narsa, 1% ham bo'lmasligi kerak odamda kibir. Lekin men boshqa tomondan qarayman va qanaqadir boshqa so'z bilan buni ta'riflash kerak, ya'ni o'zini hurmat qilish, o'zini qadrini bilish degan tushunchalar bor. Shu narsani me'yorni bilish kerak. Ya'ni umumiy qilib aytganda buni kibir desa bo'ladi, umumiy qilib aytganda. Va o'sha narsa odamda kamida 5% bo'lishi kerak, ko'pida 10%. Lekin undan kami ham, undan ko'pi ham noto'g'ri. Nimaga? Masalan, ko'p gapirgim keladi, nimagadir imkoniyat bo'lmadi, balki mana shu yerda aytarman, yozishadi premium efirda yoki kommentda yoki direktda, "Oke fanatizman" deb. Bir tomondan juda ham xursand bo'laman. Vau, shuncha mehnatim bekor ketmayapti. Bolalar hurmat qilib yozishyapti. Lekin boshqa tomondan shaxsan men fanat bo'lish degan narsani hech qachon tushunmaganman, tushunmayman ham. Fanat bo'lish kerak emas. Ijodni hurmat qilish kerak, odamni hurmat qilish kerak, hammani bir xil ko'rish kerak, hech kimni baland ham, past ham ko'rish kerak emas. Meni ham. Bo'lmasa men masalan naborot mazaq qilsam bo'ladi, yoki fanatizman deysiz, men zo'rman, ne dagoy kaydi desam bo'ladi, lekin men o'sha sizlarga aytmanki, shunchalik meni hurmat qilib menga yozyapsizlar, yo'q, fanat bo'lmanglar. Menga ham, hech kimga. Sizlarga ham fanat bo'lishmasin. Hamma agar baravariga mashin narsani qo'llasa, ya'ni ja fanatam bo'lib ketish kerak emas, ja heyteram bo'lib ketish kerak emas, prosta logichni o'ylash kerak. Kunduzi kontent qo'yotdi. Malades. Men nima qilishim kerak? Men bu narsani foydali deb bilsam, o'rtoqlarimga jo'natishim kerak. Agar o'rtoqlarim tushunmasa, qatiyaba like bosib qo'yishim kerak, komment yozib qo'yishim kerak yoki nimadir qilishim kerak. Fanat emas, kuzatuvchi, hurmat qiladigan qanaqadir bir nima deydi, auditoriya bo'lishim kerak deyish kerak. O'shaning uchun ham e'tibor bersanglar, jonli efirlarimda ham, videolarimda ham hech qatti muxlis larim deb gapirmayman. Chunki bu narsani men juda ham yomon ko'raman. Shaxsan meni fikrimcha bitta ko'rinmaydigan katta devor bor. Shu devorning ikkita tomoni bor. Bu yo tomonida kontent qiladigan yoki biznes qiladigan yoki katta narsa qiladigan odamlar, a bu yo tomonda uni kuzatadigan, uni qo'llab-quvvatlaydigan yoki hate qiladigan, unga reaksiya bildiradigan odamlar. Va nu aytmoqchi bo'layotganim, o'sha devor bor. Siz bu yoqqa o'tish uchun o'sha devordan oshib o'tishingiz kerak. Siz ras qo'pol qilib aytganda mana masjidga chiqib keyingi safar shuncha odamga o'zingizni tajribalaringizni aytmoqchi bo'lsangiz, demak siz fanat bo'lish yig'ishtirib azgina nima deydi, to'g'ri qarashni o'rganishingiz kerak. Kibrda boshqa tomonlari ham bor. Ya'ni o'sha boy aytganimda yoningizga odamlar yig'ish. Odam yig'otgan o'zi umuman kibr ham mundoq qaraganda subyektiv narsa. Misol keltiradigan bo'lsa, aytaylik hozir 5 minut vaqtim bor. Rasmga tushib olishimiz kerak, misol uchun. Siz kelyapsiz, oke rasmga tushib oling. Siz kelyapsiz, rasmga tushib oling. Siz kelyapsiz, oxiri aytaman, bo'ldi akalar, vaqt yo'q deyapman. Всё, boshqa rasmga tusha olmayman. O'sha payt kimdir o'ylashi mumkin, kibriga berilib ketibdi, meni kiyimga e'tibor bermadimi yoki prichoskam yoqmadimi, mensimayaptimi? Har xil vaziyatlar bo'ladi, lekin siz har doim mana hozir mendan oldin sahnaga chiqib gapirgan Oskar Jalilov ham aytdi, har doim yo'q deyishga o'rgan, yo'q deyishdan qo'rqma, lekin paradoksal yana bitta tomoni borki, har doim da, ya'ni ha deyish o'rgan. Ya'ni birovga xo'p deyishdan, birovga yo'q deyishdan qo'rqma. Kecha ham Instagramga qo'ygan videomda aynan shunga o'xshash mavzuni ko'targan edim. Birovga yo'q deyishdan qo'rqma, birovga nima deydi, konstruktiv, ya'ni mantiqiy tanqid qilishdan qo'rqma o'zingni o'rtoqlaring yoki kimdirlaringga, lekin при этом o'zingga ham qattiq qo'l bo'l va harakat qil. O'shaning uchun chetdan kibrdek ko'rinadigan narsa
ko'p, juda ham ko'p faktor va vaziyatlar bo'ladi, chetdan kibrdek ko'rinib qoladi, lekin siz o'sha aytganimdek o'zingizni hurmatingizni bilishingiz kerak. Masalan, menga shu paytgacha juda ham mana hozir mashhur bo'lib ketgan odamlar, yana ismini ayta olmayman, kamera bor, chunki uchtasi konkretni aytgan, konkretni, vot aniq. Ukam yoki aka shogird bo'l menga, o'sha payt. Zo'r to'yda ishlayotgan paytim, undan keyin, undan oldin shogird bo'l, zo'r bo'lib ketadi hammasi. Men hech nimani o'ylamasdan yo'q deganman. O'sha to'zdi. He, uzr. Chetdan albatta kibrdek ko'ringan bu narsa. Hozir haqiqatdan ham o'sha odamlar bergan va'dasini ustidan chiqdi. 3 yil u ham zo'r bo'lib ketdi. Ular bilan shogird bo'lib yurgan bolalar ham zo'r bo'lib ketdi. Lekin menda ozgina mensimaslik bor. Men ne to'shdi ular zo'r bo'lib ketgan shogirdlarga havas qilish. Daje o'sha zo'r bo'lib ketganlarni o'ziga ham havas qilmayman. Chunki menda sal boshqacharoq, men sal nima deydi, mensimiroq qarashga harakat qilaman. Yana aytganimdek, din tomonlama qarash kerak emas. Ya'ni qaysi ma'nodaki mensimaslik deganda men sizni mensimasdan o'tib ketaman emas. Din tomonlama to'g'ri aytilgan, hamma bir-birini hurmat qilish kerak. Men aynan ijodiy tomonlama aytaman, mensimaslik kerak. Yo'q, meni formatim bu emas. Men bunaqa narsa qilmayman. Maladis, harakat qilsang, yordam kerak, yordam beraman. Salom bersang, ali olaman. Chiroyli muomalani joyiga qo'yaman. Orqangdan gapirmayman, g'ibat qilmayman. Lekin uzr ijoding umuman mana anaqamga vobshe to'g'ri kelmaydi. Bitta-ikkita Viner blog o'zi deyarli hammasi bilan tanishman va bitta-ikkitalarini yuziga ham aytganman, "Oke, bachkanasiz." Qanaqadir lagan bardorlik, paxta qo'yish yoki yuz xotir degan narsalar yo'q. Umuman, "Oke, bachkanasiz." Brat bilaman bachkanaligimni. Odamlarga shu narsa yeyotdi-da, ima aytaman. Men bunaqa narsa qilmagan bo'lardim. Bir ikki marta chaqirishadi, bir ikki marta yana nimadir qilaylik deyishadi. Yo'q. To'g'ri kelmaydi menga bu narsa. Vot, o'shaning uchun aytganimda qanaqadir kibrdek ko'rinadigan narsa, ozgina baba o'zingizni balandligingizni bilishingiz kerak-da, o'sha boy aytganimda sizni 100 ming, 150 mingta podpisik, yana nimadirlar bo'lib turib, istoriyasi ko'p odamlar ko'rib turib, siz 250 ming, 100 ming reklama olishingiz mumkin. Elena Brod, yo, menda podpisik kam bo'lsa ham, birinchidan meni podpisiklarimni, meni auditoriyamni obro'si bor. Ikkinchidan men bularni oson yig'maganman, так что men mensimayman. Men mensimayman, men bunaqa reklama olishni, men mensimayman, men bu odamlar bilan ishlashni. Hozir prem auditoriyam eng nima deydi, pastda, qaysi ma'nodaki aynan son tomonlama, lekin sifat tomonlama eng baland auditoriyalardan bittasi. Masalan, Kiberuzdagi auditoriyamga prem maza qilaman. Prem birinchidan ular mendan ham aqlli ko'pi. Vot kesatmasdan aytaman, rostdan bilimi baland, aynan tajribali va xato qilib qo'ysam qanaqadir so'kib, tanqid qilib deb tashlamaydi. Okey, men bunaqa emasmidim obodo deb komment yozib qo'yishadi. O'sha auditoriyani o'zim shakllantirganman. Endi qaysi ma'noda hammasini men qilganman deyish ham noto'g'ri. Qaysidir tomonlama omadim kelgan, yordam bergan odamlar bo'lgan, peshini, balo battar hammasidan tashqari baribir o'shalar bilan birgalikda o'zim rivojlantirganman. Siz auditoriyani shunaqa shakllantirasizki, keyinchalik u auditoriya sizni shakllantirib qo'yadi. Siz boshidan bachkini yemagan, bir narsalarga o'rgatdingizmi? Ertaga tap seriozniga o'tsangiz odamlar qabul qilmaydi. Xuddi shu odam toplessiz ko'rishi mumkin. Xuddi shu odam qanaqadir katta Stiven Hawkingni kitobini o'qishi mumkin. Lekin sizni jiddiy formatingizni qabul qilmaydi. O'shanda odamlar chiqib aytadi, auditoriya tupoydi deydi. Bizani odamlar ko'p narsani tushunmaydi deydi. Yo'q, просто sen o'zingni shunaqa noto'g'ri ko'rsatib qo'ygansanki, uje seni serioz qabul qilishmaydi. O'shaning uchun formatni tanlayotganingizda o'zingizlarni yo'nalishingizni albatta ozgina mensimaslik ham bo'lishi kerak. Har xil teoriyalar bor. Bittasi buxanka non teoriyasi. Menga bitta brat zo'r narsa aytganlar. Ukam uyingizda qanaqa non deganda, qanaqa non yeysizlar? Men aytganman, buxanka aytsam, patir non yeyish kerak degan. Nimaga aytsam, non-ku u ham nima bor? Mensimasdan ham nonni hurmat qilish kerak, ulug' narsa aytsam, patir non qimmat, mazalidi. Sen patir nonga o'zingni o'rgatishni boshlaganingdan keyin yo'q, bu yoqdan tejashni boshlaysan patronga yetkazish uchun. Yoki yana ham ko'proq topishga harakat qilasan, chunki patrono ancha qimmat. Deyman, o'sha narsani borib onamga aytganimda, onam, jinni qayerdan topib kelasan, bunaqa gaplarni deganlarda. Keyin o'zlari psixologiyani o'rganishni boshladilar-da, keyin, o'g'lim, o'sha gap to'g'ri ekan dedilar.
rostdan ham mana shunaqa именно shu narsani psixologlik misol qilib keltiryapti. Arzon emas, qimmat narsaga o'rgansang, keyin o'shanga yarasha harakat qilishni boshlaysan deyapti. Значит, o'shandan keyin bo'ldi, buxankino yemay qo'ydik. Ya'ni yana o'sha boy aytganda mana kibrda bu narsa, chetdan qarasangiz kibr. Voy, o'zicha buxankani mensimayapti. Lekin bu sizga qanaqadir qo'shimcha motivatsiya. Yana bitta arqon teoriyasi yangi videomda ham chiqadi u narsa. I Teacher Azam podkastida ham gapirdik. Kстати, podkastga chaqirdilar. Qisqa qilib aytadigan bo'lsa, o'zi ko'pchilik bilsa kerak, men so'ragan edim, chaqiring, chaqiring deb, podpishiklarimga yetuvdim, yozinglar, yozinglar Teacher Azamga deb, oxiri yozib, mana shu narsaga erishdik. O'sha yerda aytgan gapim, Batmanni ko'rganmisizlar? Christopher Nolan olgan. Tёмный рыцарь, 3-chi qismi, Возрождение легенды. Esilida bo'lsa, o'sha yerda qamoqdan qochish sahnasi bor. Butun film davomida dunyodagi eng qo'rqinchli qamoq, eng yomon qamoq deydi. O'ylaysizda, qanaqa ekan eng qo'rqinchli qamoq, nimasi qo'rqinchli ekan? Tap ko'rsatadi, qarasangiz, mana yerga quduq qilib, chuqur qilib qazilganda, it tepasi ochiq. Hech qanaqa yo'q. Qochib ketsa bo'ladi, lekin qochib ketish juda ham qiyin. Tirmashib chiqasiz tepaga, eng tepada bitta yugurib kelib sakrab yana chiqib ketishingiz kerak. O'sha yugurib kelib sakraydigan joyda hamma yiqilib tushiradi, chunki masofa juda ham katta. Bitta odam qochib keta olgan bo'ladi. Keyin undan tashqari hamma arqon tashab tortib chiqadi, yugurib kelib bitta sakraydi, yetib bora olmaydi, tushib ketadi, arqondan tortib ana qolishadi, o'lmaydi. O'shani Batmanni ham o'sha qamoqqa tashlashadi. Keyin harakat qiladi, bitta ko'zi ojiz filosof etadi. Ana qochib ketgan odam arqonsiz sakraganida deydi. Nima yo'naqa do'stsan desa, chunki arqonsiz sakrayotganingda sen yo men sakrab o'taman yoki yiqilib o'lib ketaman deysan. Katta qo'rquv bo'ladi ichingda. Shu darajada katta qo'rquv bo'ladiki, u hech nima bilan teng emas. Hech qanaqa treningovka, hech qanaqa narsa bunaqa kuch bermaydi senga. O'shaning uchun arqonsiz deydi. Mundoq keladi, arqon berishadi. Mundoq arqondan qilsa hamma yig'ilishni boshlaydi. Tirmashib chiqadi, sirpanib ketadi-da, oxiri o'sha tepasidagi ikkinchisiga sakraydigan joyda hamma qarab baqirib turadi, yugurib kelib bitta sakrab chiqib ketadi. Vau, o'shandan keyin mana ham hayotim sal o'zgardiki, bizani hayotimizda ko'p narsa arqon. Tanish bilishlar, qarindosh urug', institutdagi diplom, nimaga? Mabodo nimadir o'xshamay qolsa qarindosh urug'larim bor, mabodo nimadir o'xshamay qolsa diplomim bor, nimadir bo'lmay qolsa mashinam bor, adam bor, nimadir bor, uyoq-buyoq. Odamlar shunaqa qilib yuraveradi. Men o'sha arqonlardan sekin-sekin uzoqlashish boshladim. O'rtoqlarim, men kontent qilishni boshlayapman, ijod qilishni 2016-yildan beri mana shu aynan shu sohadaman. Yo, kliplarda ishlayman, inmini media, blogging emas, mediada. Yo, televideniyadamanda, mening fikrlashim o'sib yotdi. O'rtoqlarim bilan uje anaqamiz har xil fikrlash dunyoyimiz. Mundoq qaraymanmi, ular bilan bir-birimizni tushunmaymiz, qiyin ishlarimni olib kelib ko'rsatyapman, bolalar ko'rib o'tiribdi. Xo'sh, keyin nima? Yaxshi. Uje ustimdan kulishni boshlashdi, chunki umuman boshqa dunyo bo'lib qoldik. Keyin ularga sal qattiqroq gapirishni boshladim, qaysi ma'noda so'kmasdan, haqorat qilmasdan. Iltimos bo'ldi, meni tushuninglar, tushunishga harakat qilmasanglar yoki tushunmasanglar, aralashmanglar, tushunmagan yoshingizga. Keyin u bolalar bilan uzoqlashishni boshladim. Bo'ldi, tushunishmaydi. Chetdan qaraganda bu ham o'sha kibrdek ko'rinadi, lekin ular meni ozgina orqaga tortishni boshlayapti. Qarindoshlarim bilan ham bilib-bilmay ko'p dilini ortib qo'yganman qarindoshlarimni, chunki o'sha boy aytganimda o'zligi bilmaydigan qanaqadir mavzuga burun tiqib qo'yishgan, zo'r TV'da ishlayotgan paytim. Eng mashhur savol, zo'r TV'da ishlayman. Zo'r TV direktor Jahongir Fozilxonovmi? Bo'ldi, shu bilan urushib ketaman hamma bilan, hamma bilan. O'sha nima deydi? Qarindoshlarim bilan yaxshi bo'lardi, nima yetsam ertaga to'y hasham bo'lganda yordam berishadi-da. A men shunaqa hayot quriyki o'zimga, shu to'y hashamda birovga ishim tushmasin. Nima deysizlar shunga? Desam, bilmadim, o'zbekchiligi to'g'ri keladimi bu? Nu odamgarchiligi zato to'g'ri keladi, birovga tayanib qolmaslik. Men shunaqa narsa qilayki, nima deydi? Eplasam, o'zim eplab ketay, eplamasam tushunib yetay. Bu meniki emas ekan. Yoki men xato qilib qo'yibman. O'zingizlar menimcha tushungan bo'lsangiz, aynan arqon deganda juda ham ko'p narsani nazarda tutib aytishimiz mumkin. O'sha diplom, juda ham ko'p tanishlarim ishdan haydavorsin, diplomim bor, ish topib ketaman. Yoki yana shunga o'xshagan narsalar. O'shaning uchun yaxshilab e'tibor bering. Men aytmoqchi emasman, prem arqonsiz sakrash kerak deb. Hammani psixologiyasi, dunyoqarashi, hayoti har xil.
Nu lekin arqon ja ko'payib ketishi kerak emas. Ja prem strahovkasi ko'p bo'lsa, aynan ijod sohasida demoqchiman. Biznesda misol uchun boshqacha bo'lishi mumkin, sportda boshqacha bo'lishi mumkin. Ijodda baribir ijodkor bitta o'zi, individ. U hal qiladi hamma narsani. O'shaning uchun birinchi o'rinda o'zingizga tayanishingiz kerak. Chetdan kibirdek ko'ringani bilan, no kimadir chopish kerakmi? Chopish kerak. Nimandir mensimaslik kerak, mensimaslik kerak. I o'sha men masalan bilasizmi mana oxirgi anaqam fikrim ko'pincha katta gapirib tashlayman yoki nimadir qanaqadir mensimagandayroq bo'lib qolaman, nimadirlar qilaman-da. I chetdagi o'rtoqlarim, tanishlarim aytadi, "Kibirsan-da azgina" deydi-da. I bu narsani men atidan qilaman, nimaga? Men hozir shunaqa katta gapiraman, hammani miyasiga o'rnashadi. Vo, bu katta gapirar ekan deb. Shtoba ertaga 2 oydan keyin dabdala narsa qilib qo'ysam, kelib yuzimga sosin shular. Va 3 oy oldin o'zingcha karillab yuruvding, hozir kim bo'lding? I shu narsa menga xuddaligi pinok dedi-yu, orqadan kimdir tepgandek, mana yur davay deb yoki xipchim bilan urgandek bo'lsin. Ya'ni bir xil payt atidan ham qanaqadir tipa kibrga berilaman-da. Shtoba ertaga o men katta gapirib qo'yganman, o'shanga yarasha bo'lishi kerak deb. Nu uni ham me'yorni bilishimiz kerak. Ja katta gapirib olish ham kerak emas. Ja yetti bukilib, "Okajon, okajon, mana shu okaga paxta qo'yib qo'ysa, ishimiz bitadi" deysham noto'g'ri. Vot, hozircha adashmasam bu oxirgi slayd. Da, vse, bu oxirgi slayd. O'zimni shaxsiy hayotiy tajribalarim va fikrlarim bilan sizlar bilan o'rtoqlashdim qo'ldan kelgancha. Endi albatta sizlarning savollaringizga bitta qarsilaringizdan keyin javob berishni boshlaymiz. Rahmat. Kimda savol bor? To'y, savol menimcha hammada bor. Prosta kim birinchi bo'lib shu anaqani volontyorlar bormi mikrofonga yordam beradigan? Yo, mikrofon bor, mikrofon berishadi. Chunki men eshituraman-u, boshqalar ham kelgan, eshitamiz deb savolingizni, mana javobimni sporlashib ketishimiz mumkin, siz aytishingiz mumkin. Yo, keyin noto'g'ri gapiros, o'chiringchakingizni deb men uzr so'rashim mumkin. Bo'lishi mumkin bunaqa narsa ham. Kunduzi, qayerdan chiqqan mashinika? Kunduzi. Shunaqa savol bo'lishini biluvdim. Kunduzi degan nomi aynan? Aynan nom metos. Birinchidan men to'y qiladigan studiyada ishlaganman-da, to'y, syomka, montaj. I uyoqda bilsanglar hamma to'ychi oy studiyalarda gold bir balo, x bir balo, inglizcha ismli, lotincha ismlida oldiga borib inglizchada bitta savol bersangiz, "ang" deydi. То есть inglizchada hech nima bilmasdan, lekin taku inglizcha namingli qilishadi. Keyin televideniyada boshlandi tam real hit, the cover up. Bir narsa o'yladim. Перезбыток degan tushuncha bor, ya'ni slishkin ko'payib ketishi. Ko'payib ketdimi? Demak, hozir o'zbekcha namingga anaqa ko'p bo'ladi talab. Chunki odamlar charchadi, odamlar uje ensasi qotdi. Mana qanaqadir final thing degan nom qilganimda, nu bilmadim. Даже o'ylab ham ko'ra olmayman. Qanaqadir inglizcha ismmi? O'shanda o'zbekcha ey dodaman mana o'zimni, mana hayotli, umrlar uzoq bo'lsin, juda ham yaxshi inson. Adabiyot shunosi odamlar-da, dodamni hurmati bilan ham juda ko'p ishim hal bo'lmagan-u, qaysi ma'noda, masalan, sahnalarga chiqardim, dodang katta odam. Davay san sahnaga chiqishing kerak. Dodamni ham hurmatini qilib, ya inglizcha qilish kerak emas. Ya'ni mani adammi adasi butun umr o'zbek tiliga o'zini umrini bag'ishlaganda imomatda inglizcha nom qo'yaman yoki ruscha. Ahmoli dedim. I aynan Kunduzi degan nom qatdan chiqqanda men aytib berishga ham yo'laman. Xullas eksklyuziv. 2019-yil Moskvada yashirdik, bolalar bilan 4 kishi bo'lib, mushugimiz bo'lardi, Sonya degan. 4 ta bola va 1 ta qiz bola mushuk. I bekorchi bo'lib qolib ketganmiz, ishga olishmagan mana hech qatta. O'shanda o'zi blogger bo'lishni bolaligimdan beri orzu qilardim. Ja bolalik emas-u, blogingni tushunganimdan beri orzu qilardim-da, nima qilishni bilmasdim. I o'shanda qarasam, anaqa bor, mikrofon bor, kompyuter bor montaj qilishga. Birinchi videolarimni eslasanglar, hech qanaqa kamerada olinmagan, yuzim yo'q, faqat zakadr yozib montaj qilardim. Yozdim ssenariyni, qildim-qildimni, i nima ism o'ylab topsam ekan kanalimga o'zbekcha bo'lish kerak edi. I o'sha 4 ta bolamiz, 1 ta eng kattamiz mushuni shu darajada yaxshi ko'radiki, mushuni erkalay yuradi, erkal. Endi odamning xayoliga kelmaydigan so'zlarni o'ylab topib berkalaydi. O'zi. I mashi shu darajada ko'p interpretatsiya qilindiki, oxiri doston degan bitta tanishimiz Kunduzi deb qo'ya qoling dedi. I tipa hammamiz vau dedikda, i men o'yladim yaxshi ism. No oxirdagi i tipa Navoiy, Farobi, Beruniy de, i tipa Kunduz, Kunduzi. Wow. Dedim i o'sha tema o'shatda yopildi.
Keyin men videoni qildim, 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 YouTube'ga qo'ydim, bolalarga ko'rsatdim. 2019-yil noyabr uchun bu juda ham qanaqadir katta jasorat, hamma ustimdan kulib, alohida grupp ochishgan. Hafiz, hali so'kingan so'z, blogger. Blogger, bir narsa, bir narsa. To jest u paytlari 2019-yil uchun blogerlik juda ham voy cringe, uyat, sharmanda narsa edi. Ustimdan kulib tashlagan bolalar hozir deyarli hammasi TikTok'ga, YouTube'ga, Instagram'ga kontent qilyapti, omadini bersin. I shundan keyin o'sha kunduzi bo'lgan, juda ham ajoyib o'ziga xos ism, i kunduzi degan so'z ko'p ishlatiladi, shu orqali ham tanilish oson. Vot. Ana joyga istasharsin faqat. Azgina hayajonlanganman, so'zlar adashib ketyapti. To'pa to'ri aytdim, lekin o'zimni kimligim. Da, keyin yana kim bular savol bermoqchi ekanlar. Siz hozir kirishimizdan oldin aytdingiz, juda ko'p savol tayyorlab kelganman deb, hammani qiynayman deb. Ovoz ishlamayapti. O'tirib olganim g'alati emasmi? Qanaqadir mensimagandek bo'lib qolmaganmanmi? Men menda birinchi marta buniqa bo'lishi, aytib o'tib ketay, men o'zi master klass o'tadigan darajaga yetdim deb o'ylamayman. Prosta juda ko'p odam yozadi, aytgancha va'da berdim. Nimaga direktimda javob yozishim qiyin bo'ladi degan savolga ham hozir shu savolni o'rtaga tashlab muhokama qilamiz. O'sha direktda ko'pchilik yozadi, kommentda ko'pchilik yozadi, aka bir ko'rishib gaplashaylik, aka bir suhbatingizni olaylik deyishadi. O'shani o'yladim, Q&A, ya'ni savollar va javoblar bo'lgani uchun, davayte bitta kichkinagina o'zimga material tayyorlab kelaman, o'zimni fikrlarim bilan bo'lishamanda, yig'ilib qolgan savollarga javob beraman. Masalan, kunduzi ismi qayerdan paydo bo'ldi? Bilaman, deyarli hammaga qiziq. Agar men o'zim ham chetdan qaraydigan tomoshabin bo'lganimda, men ham shu savolni bergan bo'lardim. Qayerdan paydo bo'lgan? Yaxshi savol, juda ham nima deydi? Predsказуемый, oddiy, lekin shu bilan birga juda ham muhim savol. Rahmat. Aha, ismingiz? Asilbek. Asilbek. Avvalambor hammaga assalomu alaykum. Menda bitta savol bor. Siz masalan Kunduzi kanal uchun video tayyorlayotganda kitoblarni o'qiysizmi yoki internetdagi tayyor ma'lumotlarni olib qo'ya qolasizmi? Keyin qaysi biri ma'qul deb o'ylaysiz? Tayyor Wikipedia'dan kerakli ma'lumotni qisqa olganmi yoki butun boshli kitobni o'qib o'tirganmi? Aynan, oxirgi qo'yotgan videolarimda afsuski kitobni o'qib chiqishga prosta fiziki vaqtim yo'q. Shunchaki vaqt bo'lmaydi. Masalan, bitta mavzuda video qo'yamiz, yaqinda chiqishi kerak. Bugun o'sha aytgancha YouTube uchun bu yerda yana bitta video ham olamiz. Vot. U mavzuda menga ikkita kitob olib kelishdi, bittasi 800 bet. Bittasi yana qanchadir bet. Shuni o'qing, o'qing, o'qing deyishdi, urushdi, so'kishdi. Ya to'xtanglar, bu yo'q kitobni boshdan oxirigacha o'qish kerak, yo'q, uni bilmadim endi. Yo, hatto boshini o'qib qo'ying deyishdi. Afsuski, vaqt bo'lmayapti. O'shaning uchun endi ja Wikipedia'dan olmayman-u. O'zi to'g'risini aytsam, bunoqa formatda video qilish ja unaqa qiyin emas. Shunchaki 3-ta 4-ta manbadan tekshirishingiz kerak, istochnikdan. O'sha eng haligi obro'li manbani anaqasini o'rtaga olishingiz kerak. Qattadir mamlaka deb yozilgan eng ko'p muhokamaga sabab bo'lgan oxirgi mavzulardan bittasi birinchi gazeta qachon bosib chiqarilgan. O'sha o'zi xato bo'ldi, ya'ni atidan qilingan xato 1608-yil, yo'q 1604-yil, yo'q 1595-yil. Prosta masalan 1608-yil bosib chiqarilgan gazeta shu kungacha saqlanib qolgan gazeta. U birinchi bosib chiqarilgan emas, u bizgacha yetib kelgan birinchi gazeta. Yana bittasi bir nima, yana bittasi birinchi marta mamlaka siyoh bilan bosib chiqarilgan. Birinchi marta mamlaka apparat orqali bosib chiqarilgan. U yo'q-yo, o'shaning uchun har xil. Endi baribir birinchi o'rinda Wikipedia, nimaga? Aslida Wikipedia'ni ko'pchilik qanaqadir juda ham oddiy ruschalab aytganda banalni deydi. No, при этом hamma baribir birinchi bo'lib o'shatga boradi. Undan keyin albatta o'zi to'g'risi kitoblarni o'qib, tekshirish va o'shatdan ma'lumot olish kerak, lekin baxtimga kitob o'qigan yoki shu sohada o'qib chiqqan odamlar bor va men asosan ular bilan maslahatlashaman. Yan bilan ko'rishganimizda ham Toples bilan uni o'zi ham aytadi, men aslida bilimli odam emasman. Men shunchaki chiroyli gapirishni bilaman, ozgina qanaqadir fundamental bilimlarim bor i auditoriya bilan birgalashib o'saman. Nimadir haqida video qilmaymanmi? Birinchi o'rinda o'zim o'rganaman, ha, deyman. Ya'ni men birinchi bilgan narsamni olib chiqmaymanda, o'zim o'rganib o'sha auditoriya bilan birga o'saman degan va menga ham kelib aytdi, xuddi shu savolni qayerdan olasan informatsiyani, qayerdan tekshirasan, mashinaqa desam, men ekspertlarga beraman dedi. Pulini beraman ekspertlarni, ular tekshirib beradi, fact checking qiladi, bitta-ikkita ma'lumotlar beradi, bo'ldi.
Bizani asosiy maqsadimiz, men masalan, ko'pchilik aytadi, nauch pop, ya'ni ilmiy ommabop kontent qilasan. Birinchidan, meniki nauch pop emas, meniki sotsiologiya haqida i o'ylaydi, o'zi ham shunaqa aqlli bo'ladi deb o'ylaydi. Yo'q. Blogger, artist va shunga o'xshagan odamlarning asosiy ustunligi chiroyli gapirish bo'lishi kerak. Albatta, tupoy bo'lsam, bunaqa narsa qila olmagan bo'lardim, lekin bir xilni o'ylaganchalik daho emasman. Mening ham kamchiliklarim bor, men ham ko'p narsalarni bilmasligim mumkin, o'shaning uchun eng asosiysi biladigan, obro'li odamlar bilan maslahatlash. Vot. Rahmat. Keyingi. Rahmat. Keyingi savol. Assalomu alaykum. Necha yoshdan beri mediada ishlaysiz? O'sha aytganimda, shu sohada tug'ilganman. Adam paytida to'ylarga chiqadigan videochi bo'lganlar. Dodam adabiyotshunos, qarindoshlarim rejissyor, keyin yana adam rejissyorligiga o'tishni boshladilar. O'sha boy aytdim-ku, aniq media sohasiga ham oyoq qo'yib kirib kelganim 2016-yilda adashmasam, 2016 yoki 2015 kollejga kirganman. O, juda ham qiziqarli narsa bo'lgan, haqiqatda. Buni ham aytib o'tib ketishim kerak. Xullas, kollejga kirdim. Montaj qilishni bilaman, lekin deyarli hech kim qilgan montajimni ko'rmagan. Faqat bitta kursdoshim, Shoq degan kursdoshim ko'rgan edi. Ito ko'rganmidi, ko'rmaganmidi yoki prosta gaplashuvmidik? Oradan azgina vaqt o'tdi-da, hamma kelib, "Sen zo'r montajyor ekansan, shogird ol. Okay, shogirdlikka oling. Mamlaka zakazini necha pulga qilib berasan? Bir narsa, bir narsa." Nima o'yladim? Ko'rmagansan o'qigan ishimni. Lekin hamma ish, eng qizig'i, men aytmaganman, "Men zo'r montajyorman" deb. Zo'rsan, zo'rsan, yo'q, o'ylab qoldim, keyin ancha katta bo'lib tushundimki, birinchidan o'zimni tutishim shunga yarasha. Ya'ni bilasizmi, ichida bilimi yo'q, ya'ni kallasida bilimi yo'q yoki shunga arzimaydigan odam o'zini qanchalik kekirdigini cho'zmasin, ba'zi odamlar aldab bo'lmaydi, odamlar bilib qoladi, cho'ta o'zingdan yasab olgansan deb. Rostdan ham nimaizdir bo'lsa, o'zingiz bilmagan holda o'zingizni shunaqa nima deydi, g'ururli, go'rdi tutib qo'yasiz, odamlar buni nimasidir bor deydi. Ozgina o'zingizni statusingiz ustida ishlaysiz-da, keyin vau deydi. Bu qimmatga montaj qilsa kerak, bu qimmatga reklama olsa kerak degan fikrlar paydo bo'lib o'shunaqa narsa bo'lgan, o'shandan keyin bu zo'r montajyor deb sekin-sekin tortishni boshlashganda, okay, zo'r montajyor topdim deb qaysidir studiyaga borishgan, u payt u juda ham katta studiya edi, keyin olib borishgan, keyin ishlaganman, keyin montaj qilib berdi ishgan, qilib berganman, yoqqa, vau, rostdan ham zo'r montajyor ekan. To есть, marinovka bo'lganda boshida, boshida uje tayinlash bo'lgan, bu zo'r, bu zo'r deb qilib berganman, rostdan zo'r ekan deyishgan, ishga olishgan, o'sha 2016-yil to'yli qilishdan boshlab, keyin kliplarni backstage'ini montaj, zo'r TV'da SMM, fotografli, xullas, aynan media sohasida qilmagan ishim qolmagan. Ovoz rejissyorligi ham qilganman, operator haligi yaqin-yaqingacha ham syomkalarga chiqib yurardim operator bo'lib. 2 oy oldin ham ko'rishingiz mumkin edi, uje u yog'iga vaqt yo'q hozir chiqishga. Xullas, bolaligimdan shu sohadaman, lekin 2016-dan prem aniq ishlashni boshlaganman. Tanishuv odamlar qanaqa qilib ish topsa bo'ladi? Media sohasidami? U gapni aytsammikan yoki aytmasammikan? O'sha o'zini tutish masalasida aytishim kerak, lekin kimlargadir bu tegib ketishi mumkin, xafa bo'lib qolishi mumkin. Xullas, men odamlarni o'zim tutishiga qarayman va bitta men emas, hamma shunaqa. Siz o'zingizni qanaqa tutsangiz, o'sha boy aytganimda kibr. Slishkim birovni oldiga borib, "Oka, addushi, men sizni fanatizman, birga ishlaylik, bir narsa, bir narsa, bir narsa" deb tashlasangiz-chi, odam cho'chib ketadi. Chunki hamma biladi, aslida o'zi ideal emas. Masalan, siz meni oldimga kelib hozir, "Oka, biram dahshat, zo'r-zo'rsiz, men bilaman-u xatolarim borligini, kamchiliklarim borligini, qattadir ideya o'g'irlayman, balki qattadir aldab yuborarman odamlarni" bilaman-da, i sizni bunchalik menga yaqinlashishingiz meni qo'rqitib yuboradi. Ano, женская психология deydi-yu, qiz bolaga yaqin kelganing sari uzoqlashadi, uzoqlashsang yaqinlashadi. O'zi aslida bu umum insoniy psixologiya, hammada shunaqa. Hech kimga silish kim yaqin ham bo'lib ketish kerak emas-da, borib yalinvorib yoki okejon, okejon qilib tashlash ham kerak emas. Ija kibrga berilib, "Men sinmayman, yo'q, yotib tashlash ham noto'g'ri." O'shaning uchun tanish bilishlaringiz bo'lmasa, birinchi o'rinda kommunikatsiyani o'rganishingiz kerak, ya'ni o'zingizni to'g'ri ko'rsatish. Boras, yetas. Okay. Men misol uchun javonoqa katta bilimim yo'q, lekin kecha Feruza aka aytdilar, zo'r gapni tolib degan so'z bor. Ya'ni tolibi ilm, ustozi Piri Komildan so'radi deydi. Tolib degani bilimi zo'r bo'lmasa ham, bilim olishga chanqoq, bilim olishga tashna inson. O'shani o'zingizni tolibligingizni isbotlaysiz shu odamga.
Ben mesela çünkü kaysidir blogger yoki kaysidir telekanal yoki yana nima yozdi. Hozir bizning O'zbekistonimizda juda ham ko'payib ketgan ishga olamiz deydiganlar va o'zi aslida olishadi. Prosta boshidan o'zingizni qanaqadir qo'pol qilib aytganda lanch qilib ko'rsatib qo'ysangiz, uje siz ishingizga qarashmaydi. Birinchi o'rinda siz qanaqa kiyinganingiz, qanaqa soch turmagingiz va o'zingizni qanaqa tutishingiz, qatta to'g'ri pauza qo'yibsiz, qatta noto'g'ri. Mana shu narsani hammasini joy-joyiga qo'yib, o'zingizni tanishtirganingizdan keyin 50% etapdan o'tdingiz. Siz o'zingizni shaxs sifatida ko'rsatdingiz. Endi o'zingizni ishingizni ko'rsatishingiz kerak. Siz o'sha boshida aka, men talabman, ya'ni menda bilim javonaqa ko'p emas, no shu bilan birga bilim olishdan charchamayman, hech qachon to'xtab qolmayman degan bo'lsangiz, unda vabshe zo'r. Boshida sizni sal mensimasligi mumkin, lekin ay biz uchun so'kishmaydi, urushishmaydi, o'rgatishadi. Vot. Eng birinchi o'rinda o'zingizni to'g'ri qo'pol qilib aytganda to'g'ri sota bilish. O'zingizni to'g'ri yetkazib berish odamlarga. Chunki idealni zo'r bilimga ega odamlar yo'q, lekin xarakteri yaxshi odamlar bilan ishlagisi keladi hamma. Rahmat, chiroyli savol uchun. Lekin haqiqatan ham yaxshi savollar bo'pti. Qanaqadir anu qing'ir qiyish u betin-setin savol bo'lmayapti. Bular, bularda savol bor ekan. Juda ham xursandman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Davron. Qanaqa formatda trendga kiradi deb o'ylaysiz? Masalan, Nauchpop endi kirib keldi. Vine ham chetda Vine o'lgandan keyin bizda paydo bo'lib, trend bo'lib ketdi. Endi karantinda ham ta'siri bo'ldi. Bundan keyin qanaqa formatdagi spros bo'ladi deb o'ylaysiz? Endi o'zbek tilidagi segmentda. Qiyin savol. Juda ham. O'sha boyiga aytgan gapim bor-ku, real hitni misoli. Real hit bunda olib qarasangiz, yemaydigan proyektida yedirib yubordi. Yoki haligi qora tanli Xabi, TikToker. Hamma tanisa kerak, menimcha shu darajada mashhur odam bo'lib ketdi-da. Shu darajada mashhur bo'lib ketdi. Bu yoqda ham hamma tanisa. TikTokga kirmaydigan odamlar ham biladi. Instagramga kirmaydigan odamlar ham biladi. Xatya umuman yemaydigan format. Prosta to'g'ri qilishni ko'rsatish. Bundoq qilib, takoy. И всё. И o'sha aytganimda oldindan etish, mana bu narsa yeydi, mana bu narsa yemaydi deb. Bu sal ozgina ahmoqligiga ham kirib qo'yishi mumkin. Chunki birinchidan xudoga yo nima yeydi, nima yemaydi. Ikkinchidan haqiqatda media bozori juda ham tushunarsiz. Moda balki yeb ketishi mumkin. Ertaga mashinalar bilan muammolar kamaysa balki mashina obzorlari yeb ketishi mumkin, balki mashina obzori polibomi yeb ketishi ehtimoli katta. Masalan, sizlarga maslahatim, agar qanaqadir formatlarni tanlamayotgan bo'lsangiz, O'zbekistonda polibomi mashina formati yeydi, agar uni chiroyli qila olsangiz. Chunki agar bizda rastamoshka hammasi to'g'rilanib, chet el mashinalar bilan to'lib ketsa, odamlar sotib olish uchun ko'radi. Men mashinani sotib olmoqchiman, bitta ko'ray-chi deb. Agar rastamoshka ochilmasa, odamlar sotib ola olmagani uchun ko'radi. Men shuni sotib ola olmayman, ko'rishim kerak. Men masalan bo'lmadiganda bir oyda bir marta Porsche 911 haqida video ko'raman. Albatta, rossiyali bloger, ispaniyali bloger balobattar. Endi sotib ola olmayman deya olmayman, lekin hozircha sotib ola olmayman, lekin ko'rishim kerak. Men aytmoqchi bo'layotganim, menimcha shu mashinalarni obzori, qimmat narsalarni obzori, mana Latipov, Jahongir Latipovmidi? O'sha odam haligi 2 million dollarlik dachasi bor o'zbek deb intervyu qiladi, yeyotdi. Nu, xacha bilmadim. Mana shunaqa ozgina qimmatroq odamlarni qo'li yetmaydigan qanaqadir olsa bo'ladi, lekin hozircha ola olmayman degan narsalarni obzori yoki o'sha narsalarni tarixi yeb ketishi mumkin. Shaxsan mening fikrimcha, atak hech kim aniq ayta olmaydi, nima yeydi, nima yemaydi. Shu. Odamni o'ziga ham bog'liq, qanaqa yetkazib berishiga bog'liq. Umuman zerikarli narsani zo'r qilib yetkazib berish mumkin, zo'r narsani dabdala qilib odamlarni zeriktirib qo'yish mumkin. Men savolim shunaqaki, sizlar misol uchun hozir yangi qanaqa yangi bo'ladi? 2-3 4 oy avvalgi anaqa masalada kontent bermaysizlar, ya'ni Technoplov, Teacher Azam, siz Konduzida yo'msam kiberuzga aralashtirilmayapti bu narsa. Qanaqadir bitta jamoa bo'lib shakllanganga o'xshaysizlar-da? Bir-biringizni videolarda paylashga qilasizlar. Videolaringizga kirasizlar-da, bir-biringizni kontentlariga kirasizlar.
Yani ya rejele bağ mı? Yani YouTube'da kurup durupsuzma YouTube'da şuna da YouTuber'la bağ mı? O zaman cemaliyle koş ola diye ili o zilege layık koyken hali kormayamsın ili. Yo, etkençe manımca otobiki şöttemli. Manımca bu mavzunu yetişimiz kere bana GMD Group'da bir yazıp koyulgen. Aynen şu GMD Group kekiradı. Hazır Kibiruz, Kunduzi, Teacher Azam, Texnoplov, Hurma, yani o'sha top listda o'zbekchaga o'giradigan, keyin Shahboz degan bitta bola intervyu boshladi. O'zimizni tanishimiz biz kengayveramiz. Bizda aniqa monopoliya, bir narsa degan narsa yo'q. Endi oddiy moliyaviy yoki fizikiy joylarga borib taqaladigan narsa bor, ya'ni 1000 ta odam bo'lib ketsa, uni sig'dirish, ularning hammasiga pul berish degan muammolar hal bo'lsa, qo'shilaveriladi, komanda kengaytiriladi. Hozir men ko'ra olamanmi? Aniq bitta qaysidir blogger Tanqid uz degan bitta blogger chiqqan ekan YouTube'da menga yozdi Instagram'da yozishdik gaplashdik aka videolarimni ko'ring sizga o'xshab qolman deyishotdi kunduziga o'xshab qopti videolaringiz deb ko'rdim yaxshi bola u ham mana oddiy misolda u hozir anaqani qotdi xuddi o'sha mana Odnoklassnikidagi videoim bor o'shanga o'xshagan narsa qotdi qiz bolaning nomidan profil ochib yana nimadir qilib qotdi i chetdan qarasangiz yemaydigan format kim bo'lardi u deyishingiz mumkin ну men ham 1 yil oldin xuddi shunaqa narsa qilganman bilmaysiz yeydimi u yemaydimi keyin kim bo'lib ketadi keyin qanaqa formatga o'tib ketadi o'sha Shahboz ham intervyu qilganman deyapti lekin keyinchalik kattaroq formatda olaman deb aytdi o'shaning uchun hozir nimadir deyish juda ham qiyinda hozir birinchi o'rinda potensialiga qarash kerak bolalarni potensiali bormi o da bor Masalan, Isom TV misol uchun O'zbekistondagi prem eng nima deydi, kerakli blogerlardan bittasi qaysi tomonlamaki aynan ko'ngil ochar, razvlekatelniy formatda prem va sotsialniy pranklar tomonlama juda ham yaxshi. Isom TV zo'r bo'lib ketadi. U bilan balki kelajakda nimadir qilarmiz. Uni videosiga ham chiqib berdim, yaqinda YouTube'ga qo'yiladi. Shu faqat hozircha shularni bilaman, lekin kengayish albatta anaqamiz bor. I o'sha bularning savollariga javob berganimda aytaman, birinchi o'rinda qilgan kontentiga emas, o'zini qanaqa tutishiga va potensialiga qaraymiz. Qanaqa gaplashyapti u? Chunki shundan bilinadi, kontentni zo'r qilish mumkin, chunki kimdir unga yordam bergandir, qattandir o'g'irlagandir, nimadir omadi kelib qolgandir, lekin o'zini qanaqa tutishiga qarab, odamni bundoq qiluvlariga qarab ayta olasizki, "A, bu rostdan zo'r odam" yoki bu nu biz bilan ishlashga loyiq emas deb. Vot, savolingizga javob berdim, degan umiddaman. Rahmat. Keyingi savol. Assalomu alaykum. Mening savolim montaj bo'ladi. Sizni yangi videolaringiz ko'rgan bo'lsak, har xil sahnalarda, har xil joylarda video olinadi. Shu borda, misol uchun siz restoranni olgan bo'lsangiz, u restoranda alohida ssenariy o'sha joy uchun alohida qilasizmi yoki to'liq ssenariyni har xil joylarda to'liq holda olib, keyin yoqqan joylarini kesib-kesib qo'yib ketasizmi? Yo, ssenariy uchun alohida qilinadi. Ya'ni misol uchun restoranda faqat shu gapni gapiraman, yoki anaqa metro taraflarida bo'lsa, metro tarafda faqat shu narsa haqida gapiraman, shu to'g'rimi? Chunki siz tasavvur qilishingiz kerak-da, nima qilayotganingizda ham oddiy kichkina vayinchadan boshlab to katta kinogacha ideya sizni kallangizda bo'lishi kerak. 100% bo'lmasa ham bo'lmadi deganda 75%. Ilya Nail Shuler degan rejissyor bor, o'sha aytgan, "Sen miyingdagi ideyani 30% ekrangacha yetib borsa, bu uje katta natija" degani degan. To'y sizni miyingizda shu darajada aniq shu darajada katta bo'lishi kerakki, ko'rayotgan narsangiz mamnuqa bo'ladi. Menda ham haqiqatdan ham 100% o'ylaganimcha chiqmaydi. Bir xillarda o'ylaganimdan yaxshiroq chiqadi. Nu ko'pincha o'ylagan narsalarim bo'lmaydi, prosta kesib tashaladi, prosta olib tashaladi, prosta naq qilmaydi. Nu hammasi prem ko'z yumib o'ylab, "Mamma gapmi, mamitda gapiraman. Mamma gapni gapirayotganimda mamnuqa bo'lishi kerak, intonatsiya, hammasini ko'rib chiqishingiz kerak." Chunki tomoshabinchi etmaydi, "Voy, Mamatda noto'g'ri intonatsiyada gapirib qo'yibdi" yoki "Voy, Mamatda Oybek tarafda emas, Yunusobod tarafda olsa chiroyliroq bo'lardi" demaydi. No, при этом mukammal ishlangan narsa bilan nomukammal ishlangan narsani любой aqli bor tomoshabin farqiga boradi. O'shaning uchun iloji boricha mukammal ishlashga harakat qilaveras, odamlar bundoq ko'radi-da, shu "Bilmayman, buni nimasi zo'r u" deydi. "Lekin mazza qilaman-da ko'rib" deydi. Montajdagi o'zini fishkalari, muzika bilan ishlash, muzika bilan manipulyatsiya qilish, qatta yoqib, qatta o'chirish, bularni hammasini joy-joyiga qo'yib chiqsangiz, hech kim kelib, "Maladays, aka, mana sizga 100 dollar pul, mana bu muzikani o'chirib zo'r qilibsiz" demaydi. No, bir aytdim, o'zi bilmasdan mazza qilib yuboradi. I
siz sifatli kontent qiladigan odam bo'lasiz uni ko'zida. Siz borasiz, o'rtog'ingizga yetasiz, sifatli qiladi deb, o'rtog'ingiz o'rtog'iga yetadi, mashinaqa bo'ladi. Vot. Rahmat degan javob. Rahmat. Savolim shundaki, bundan oldingi kitobning javob berganingiz anaqa haqida bo'ldi? Bo'ladigan trendlar haqida bo'ldi. Возможно, virusli video yoki mashin bo'ladigan trend. Hozir buni oldindan aytib bo'lmaydi. Lekin qanaqadir analitika yoki statistikani ko'rsa bo'ladigan kanallarmi yoki saytlardan topsa bo'ladimi? Deyminda mashin anaqa segmentda televa auditoriya deganda abiyoma bo'ladi-yu. O'sha abiyomani Rashid ayt qiladigan mashin tematika bo'yicha mamuncha abiyom o'zbek tilida. YouTube'da mamuncha, Instagram'da mamuncha. Qanaqa qilib primer pokazatellarni topsa bo'ladi yoki shu narsani ozgina aniq qilsangiz? Aniq manbalarni so'rayapsiz-da, aniq qattadir kursi bo'ladimi mana shunaqa narsani kelajakda nima trendga aylanadi deb so'ramoqchisiz-da, to'g'rimi? Ha, mana shu analitika tarafdan-da ko'proq mana shu tematikalar ko'proq spros-da mana shu auditoriya bo'yicha. Yoki mesela просто объёмını хотя бы соплашке nima desa bo'ladi. Misol uchun YouTube'da bitta tema bo'yicha video olmoqdi i primerni показателлар nechta foizini pokriz qila oldim? Shu odamlarni qanchasi ko'rdi? Degan savolga qanaqadir mashinaqa analitik podxod qilsa bo'ladi mana video makingda kontentda. To'g'risini aytsam, men bu narsani даже o'ylab ham ko'rmaganman. Bilish u yerda tursin, hattoki xayolimga ham kelmagan, chunki o'sha aytganimda men qilishni xohlaganman, video kontent qilganman. Nima yeydi, nima yemaydi, u yog'ini vaqt ko'rsatadi. Bitta zo'r gap bor-ku, qilmoqchimisan? Masalan, kino olmoqchisan yoki blogerlik qilmoqchisan yoki nimadir. Eng zo'r yo'l просто uni qil. Birovdan maslahat so'rama, o'ylama, tipa yeydimi, yemaydimi, xavotir olib bir narsa qilib qil. Yeb ketar, yeb ketmas. Yoki sal boshqacharoq mavzudagi gap bor. Adam har doim aytadi, uylanish kerak deydi. Shartda uylanmoqor deydi. Xotining yaxshi chiqsa omading keldi, yomon chiqsa faylasuf bo'lasan deydi. O'shanga siz hozir bu savolingizni berishingizdan asosiy maqsad o'rtacha tushunmoqchisiz-da, nima yeydi, nima yemaydi, to'g'rimi? Masalan, o'zingiz yoki qanaqadir yoningizdagi qanaqadir o'rtog'ingiz yoki kimdirgadir. Tema tanlagan odam ko'p ko'riladimi yo'q o'sha narsa. Ha, yo'q, mana hozir bu savoldan maqsad o'sha oldindan ko'rish maqsad o'sha formatni tanlayman degan narsa bo'lishi kerak-da, to'g'rimi yoki boshqa maqsadda bu savol berildim? Ikkita mandaqa maqsad bor bu yerda. Birinchisi atsanka potensiali. Qancha potensialni prosmotr bo'lishi mumkin? Zritellarni. Yo, o'zingiz uchunmi bu narsa? Men blogger bo'lmoqchiman-da, o'shaning uchun men mavzu tanlashga qiynalyapman degan maqsadda savol berasizmi yo'q shunchaki bilib qo'ymoqchimisiz? O'zi bundan qarasa, o'zim uchun birinchi o'chirib, как бы tematika tanlanayotganda o'zi bir xil videoni zo'r qilib olsa ham, uni potensial prosmotri 10 mingta bo'lishi mumkin auditoriyasi. Lekin undan oshmaydi. I effektivnost ham oshish. Birinchisi bu bilish qancha auditoriyaga vishat qilinayotganini. Shu maqsadda ikkinchisi effektivnost izmerat qilish yo'q. Bu degani, mana 10 mingta odam ko'rish kerak edi, lekin undan 500 tasi ko'rdi. Значит, target qilib to'posam bo'ladi ularni yoki mana shunaqa degan maqsadda. Analitikki tarafini bilmoqchiman-da o'zi, mana shu content makingda. Shaxsan men uchun eng zo'r analitika kommentlarni o'qish. Eng zo'r analitika o'zimni videomga yozilgan kommentlar, blogerlarga yozilgan, kinolarga yozilgan klip, ashula balobatlar birinchi o'rinda nechta komment yozildi, to есть kimda ko'proq muhokama bo'ldi. Ikkinchi o'rinda eng tepada qanaqa kommentlar turibdi, to есть eng tepada baba eng mashhurlari bo'ladi-yu. Yo, eng ko'p like yig'gan yoki eng ko'p javob yozilgan i qanaqa mavzular ko'p ko'tarildi. Shaxsan men uchun eng ruschalab aytganda живой, ya'ni tabiiy analitika bu kommentariya izohladi bo'layman. Izohlarni o'qishga harakat qilaman har doim. Faqat o'zimniki emas yoki faqat birovlarniki emas, hamma yoqda. Amerikada, Rossiyada nima bo'yapti, qaysi yangiligiga odamlar ko'p izoh yozyapti,
qaysi xabarga, qaysi kontent qanaqa qabul qilinyapti. Bundan zo'r analitika shaxsan men uchun yo'q, mani fikrimcha. Bu degani vruchnoyu i shu apparatnichasiz bilan ishlatish. I baribir xulosa o'zidan chiqish kerak, baribir. Chunki masalan aytaylik, aytdi Som TV qanaqadir challenge qildi YouTube kanalida 24 soat nimadir nimadir qildim debdi. I tagida kommentda yozishdi, Timur Alixonovni ham chaqiring deb. Eng ko'p muhokama bo'lgan komment misol uchun. Siz bunday qarab, "Vau, hozir Timur Alixonov eng mashhur odam ekan" deb o'ylab qolishingiz mumkin. Uni ochas kommentni, odamlar qanaqa unga reaksiya qilgan? "Ha, to'g'ri aytdi, o'sha rostdan chaqirish kerak" deyotdimi yoki "Ey, kerak emas" deyotdimi? Nechta like yig'di. Uni tagida qanaqa komment? Mashlarni to'yiz o'zingiz ko'rib, o'rganib chiqib, logichni o'ylab, bu nakrutkami, nakrutka emasmi, atidan qilinganmi, manipulyatsiyami, shularni o'rganib chiqib, bir qancha, bir juda ham ko'p. Shaxsan men shunaqa analitika qilaman-da, nima yeyapti, nima yemayapti, kommentini o'qiyman. Birinchi o'rinda kommentini o'qiyman. Aha. Anaqani keysa eski tushdi. Toplessa vypusk prosnay degan. Masa qoldirishganda o'shani 70 mingtami like bo'ldi bitta kommentda. O'shandan keyin o'shani qilgan. Bo'lmasa o'zini ham kallasiga kelmasdi. Uyqu haqida video qilish. Balki menda ham shunaqa bo'lib qolar. Ideya yo'q, lekin shu kommentlarda mani aniqi ataka qilib o'sha mavzuga qo'yishligi mumkin. Balki siz ham boshlayveringda, boshlamoqchi bo'lsangiz. Boshlayvering, ko'ring, o'rganing, sizga nima komment yozilyapti i yoningizdagilarga, raqobatchilaringizga nima komment yozilyapti. Rahmat katta. Rahmat. Barcha savollaringizga aniq javob beraman deb o'ylayman. Yana qanaqadir muhim savollar bo'lsa, albatta javob beramiz i vaqt chegaralangan konkurs qo'yishimiz kerak, keyin bitta kadr ham o'ramiz YouTube uchun. O'shaning uchun savol kimda? Sizda bor-a? Yana. Yana savol bor. Nima boshqalar savol bermayapti? Bu yo tomondan hech kim savol bermadi, lekin bu yoqda faqat anaqa ko'ramiz deb kelgan odamlar. Men xullas bir soha bilan borganimda, o'sha sohani bo'lmaydi deyshgan. Chunki bu soha bizda umuman mavjud emas deyshganda, shuni qanchalik to'g'ri deb o'ylaysiz? Umuman mavjud bo'lmagan sohaga yopishib olish. Lekin anchalik Yevropada butun dunyoda juda samarali soha hisoblanadi. Yo'q, qilish kerak menimcha. Bizda mavjud bo'lmadi degani bu yemaydi degani emas-ku. Nu, endi bir tomondan bu ham to'g'ri bo'lishi mumkin. Bizda mavjud emas, chunki odamlar qilib ko'rgan, yemagan, o'shandan keyin tashlab yuborgan degan fikr ham bo'lishi mumkin. Nu, nima soha o'zi? Etnomiya soha. To'g'risini aytaman, men kinolarga qiziqamanda, ashaddiy muxlisman. Nu, men ham qo'limdan keladi hikoyalar yozish, komiks yozish bo'yicha harakat qilib ko'rgandim. Hatto yozuvchilar uyushmasiga bordim, birinchi safar ha-ha dedi, jo'natdi, bir haftada o'sha quloqqa tepgan tushundim. O'sha ikkinchi hafta borganimda ular chiroyli tushuntirdi. Biz yozuvchilar uyushmasimiz, bizda mana bu 7 narsa bor. Xullas asar, spektakl, shu-shu. U yo'q dedi, u narsa dedi. Shunchaki to'xtama, detdan bitta kitobni ushlatib motivatsiyaga to'ldirib chiqaror. Har doim gidi. Do'ppisi bormi bu odamni? Yo'q, yo'q, yo'q. Yo'q, men 100% tomonman. Komiks bizda yeydi. Mana masjidda o'tirgan odamlarning ko'pchiligi o'zbekcha komiks o'qigan bo'lardi. Endi prosta ularning yoshi katta, ular tushunmaydi bu narsani. Prosta mana o'sha aytganmani, yoningizdagi odamlarning fikriga e'tibor bering va o'sha odamni o'zi qanaqa. Yaxshi odam bo'lishi mumkin, lekin sal eskichiroq fikrlaydigan odam bo'lishi mumkin, sal radikal fikrlaydigan odam bo'lishi mumkin yoki naoborot. O'shaning uchun e'tibor berishingiz kerak, u o'sha odam kimligiga qarab ham fikr chiqarishingiz kerak. Shaxsan men komiks O'zbekistonda yeydi deb o'ylayman. Agar albatta yedir olsa, albatta qanaqadir Kachak polvon haqida, Kachak polvon va Tulkivoyning sarguzashtlari degan komiks bo'lsa, men masalan o'qimagan bo'lardim. Rahmat. Rahmat. Bu yo'tomonda ham savol bor ekan. O'sha xafa bo'lmaysizlar, 2-3 ta savollarga tez-tez javob beramizda i konkurs i YouTube'ga video olish. Assalomu alaykum. Siz adashmasam Texnoplofda ham bor edingiz. Yo'q. Ha, yo'qmi siz? Futbolka birinda ekan. Achkim mech oldimda ko'rinmayapti hech nima. Hafizaga savolim shundan iborat edi, hozir juda YouTube'da trendga chiqib ketdi, subyektiv deb. Videorolik chiqdi-ku biznes koucherlar. Infolyotni bozlar. Ha, o'sha endi videoda umumiy gapirib o'tilganda, o'shanda ko'p nima deydi? Qandaydir WhatsApp. Mikrofon yaqin. Mikrofon yaqin.
umumiy gapirib o'rilgan o'sha har xil yaxshi masalan Muhammad Ali Ishonqulovni anosiga tegib ketadigan ba'zi bir mavzularda gapirilganda o'shanda qanaqadir bir kamchiliklar nima deydi qo'shimcha yana boshqa video olish kerakmi misol uchun odamlar o'sha videolarga fikrsiz qanaqa mana shu video Ha, to есть siz aytmoqchi bo'layotganingiz subyektiv xatolar haqida video oldi, endi shu videodagi xatolar haqida yana bitta video olish kerak demoqchisiz-da, to'g'rimi? Shoshilib video olib qo'yishdimi? Shunaqa de tuyuldi menga ham ozgina, bilmadim. Mana motivatsiya haqidagi videomni ko'rganmisiz? Dekabrda chiqqan. O'tgan yili. Yo'q, ko'rilganmi? O'sha motivatsiya haqidagi videomda xuddi shu narsalarni ko'targanman-da men ham. Faqat men bu narsalarga ozgina psixologiya tomonlama, sotsiologiya tomonlama qaraganman. Ya'ni chiqib faqat men bu odam mamnun qotdi, men bu odam mamnun qotdi emasdi. Nimaga o'zi buniqa? Nimaga odamlarga motivatsiya kerak? Motivatsiya o'zi вообще kerakmi? Qanaqa motivatsiya kerak? O'sha agar siz meni qanaqadir fikrimni bilmoqchi bo'lsangiz, o'sha videoyimni ko'rsangiz bo'ldi. Chunki men hozir plastinkiga o'xshab bitta gapni yana qaytarishimga to'g'ri kelib qoladi. Boshqalarni ham vaqtini olib. O'sha videoda hammasini gapirib bo'lganman. Nimagadir u videoim 1.5 millionta prosmotr yig'madi. Ну, mayli. Uzda rekomendatsiya qilmagan. Da. Ну, mayli. Hasad qilmaymiz, havas qilamiz. Shu savolingizga atidan javob bermadim. Odamlar vaqtini olmaydi. Siz o'sha videoni ko'rsangiz, mabodo kimdirlar ko'rmagan bo'lsa va shu narsa qiziq bo'lsa, bemalol o'sha videoni ko'rishingiz mumkin. Qo'ldan kelgancha iminni umumiy emas, detalni qarashga harakat qilganman vaziyatga o'sha videoda. Dekabr oyida edi u. Savol. Bo'ladi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Birinchi 1000 prosmotrga qanaqa qilib chiqsa bo'ladi? Boya ham Texnoplovda anaqa bo'ldi, shu muhokama bo'ldi. Men ham ularning fikrlariga qo'shilaman. Qarang, juda ham ko'p faktorlar bor YouTube'da, faktor. Juda ham ko'p faktorlar bor YouTube'da. Xronometraj deydi. Kimdir aytadi, 30 minutdan ko'p bo'lsa YouTube'da yaxshi ketadi deydi. Kimdir aytadi, qisqa videolar yaxshi edi deydi. Yo'q, shaxsan mening fikrimcha, plotniy xronometraj bo'lish kerak, ya'ni haligi nima deydi? O'zbekchada nima bo'ladi plotniy so'z? Yo'q, qulay emas. Yo'q. Mana qarang, baklashka mana mana shu baklashka aytaylik zich, vot, zich. Mana shu baklashkaga suv solsangiz 250 mg, mana shuning ichiga qum solsangiz 1 kilo bo'ladi. Aytmoqchi bo'layotganim, xronometrajingiz 10 minut bo'lsin-da, lekin o'sha 10 minuti zich bo'lsin. Odamlar mazza qilib ko'radigan bo'lsin, misol uchun. I o'sha video prosta chiqarib qoldirish kerak emas. Boya Texnoplovda ham xuddi shu gap aytildi, prosta video chiqarib kutib o'tirish kerak emas-da, chiqarish kerak, chunki YouTube bu algoritm. YouTube bundoq qaraydi. Bitta chiqarib qo'ysangiz, bu nimadir qo'yib yuborgan, esdalik uchun qo'yib qo'ygan. O'zi yo'qotib qo'ymaslik uchun deb o'ylaydi. 2 marta, 3 marta, 4 marta iloji boricha bir-biriga yaqinroq 40 minutdan yoki 20 minutdan yoki 6 minutdan chiqaros. YouTube u anaqa-yu robot-ku, algoritm. Bundoq qaraydi, bu bloger bo'lsa kerak deydi. Bu postanni nimadir qo'yotdi deydi. Qaysidir videoyingizni sekin-sekin chiqarishni boshlaydi rekomendatsiyaga. Yana, kстати, esimdan chiqib qopti, shuni ham aytishim kerak, reklama masalasi, ya'ni masalan, birinchi 1000 ta promotorga kimyadir reklama berib qildirsam bo'ladimi? Juda ham mashhur savol va boshidan o'tgan odam sifatida aytaman. Qarochi, endi boshlagan paytlarim bordimda o'sha plagiatlar haqidagi videom. Hozir eng ko'p promotor yig'gan o'sha payt yemasdi. Chiqazdimda Mirshakar aka bilan tanish edim. Mirshakar aka shuni reklama qilib bering, zo'r video chiqqan dedimda. Mirshakar aka reklama qilib berdilar-da. Promotorlarim do oshdi-da, YouTube odamlar komment yozotdi. Maladies, kamchiliklari bo'lsa ham bola mehnat qilgan, harakat qilgan. O'zbekistonda kerak shunaqa odamlar, bir narsa o'qitdi dedim. Keyin ro'vni bir haftadan keyin xuddi shunaqa video chiqardim boshqa plagiatlar haqida. To есть bilaman-da YouTube'da shunaqa hozir aytganimdek qilish kerak. Endi buni ham reklama qilishim kerak dedim-da. Endi o'sha odam ismini aytmayman. U ham juda mashhur odam. O'sha odamga reklama qilib bering dedim. Xuddi shunaqa promotorlar ko'p bo'ldi, lekin kommentni o'qib bo'lmaydi. Ko'zidan qon chiqadi. So'kishli, haqoratli, har balo bor. Xatya, xuddi shunaqa video. Bir hafta oldin xuddi shunaqa video chiqqan. Keyingi hafta xuddi shunaqa video chiqarib, boshqa bitta blogerda reklama berdim. Oldin o'zing shunchalik bol, bir narsa, yo bo'ldi. Tushundimki, reklama berish juda yomon narsa o'zi aslida. Birovga tayanib qolish. Chunki YouTube dosmatrivimizni ko'radi.
Ya'ni siz 10 minutlik videoyingizni necha minutini odamlar ko'ryapti. O'shanga qarab mana nimaga plagiat haqidagi video ham hozir YouTube'imda birinchi o'rinda turibdi. Statistikani ochib qarasangiz, chunki dosmatriyumiz 72%mi shunaqa? 72% bu просто fantastik natija. O'rtacha 30 bo'ladi. Normalniy, har qanaqa katta. I prosmotr ko'paygani sari dosmatriyumiz tushib ketaveradi. 10 ta odam boshdan oxirigacha ko'rdi, bitta odam 15 sekund ko'rib chiqib ketdimi? YouTube sizga aytmaydi. 10 ta odam boshdan oxirigacha ko'rdi-da, bitta odam ko'rmadi demaydi. YouTube aytadi, o'rtacha odamlar 50% ko'ryapti deydi. O'rtacha. O'shani hisobiga o'rtacha dosmatriyumiz 30%. Siz reklama berdingiz boshqa odamga. O adam no kirdi, vashi qizumas u odamga sizni kontentingiz. Просто kirib ko'rdi. 2-3 marta shuna qilganingizdan keyin YouTube nima deydi? Qizumas narsa qilayotgan ekan deydi. Chunki siz boshqa odamni auditoriyasini majburlab olib keldingiz. I keyin mana reklama quvras, kimgadir reklama to'lab pul berib, pul to'lab reklama berib, quvras-quvras-quvrasda prosmotr bo'ladi. I qaysidir moment bitta reklamasiz video chiqarasiz, shu paytgacha 50 mintadan yig'otgan videolaringiz 1.5 minta bo'ladi. I YouTube nima qaraydi-da, ha, deydi, vashi prem dabdala narsa qilib qo'yibdi deydi, undan keyingi videosi vashi nolga tushirib yuboradi. O'shaning uchun iloji boricha reklama emas, o'zini tabiiy organikasi bilan bitta tempda o'sha qaysidir plotni xronometraj, ya'ni zich xronometraj qilib, hammasini joy-joyiga qo'yib, ketma-ket chiqaraversangiz, o'zi sekin ko'tariladi. Reklama qilsangiz ham tanlab, aynan mashi auditoriya mashi narsani ko'radimi deb reklamaga berishingiz kerak. Rahmat.